Bel og'rig'i namdan, bosh og'rig'i g'amdan, g'amdan ko'pchilik insonlarning sochi oqarib ketadi yoki yosh keksalashgan sari sochlari oqarib ketadi. Ana shu holatlarni bartaraf etib berish uchun Sof Sado internet magazinida Antiselverin mahsulotlaridan foydalanasiz. Effekti juda ham zo'r bo'ladi. Bir kurs litsenasida 50-60% gacha oqargan sochlarni, 2-3 kurs litsenasida esa 100% gacha oqargan sochlarni qoraytirib berish mumkin. Mana shu ekranda ko'ringan raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Batafsil ma'lumotlarni olasiz yoki zakaz berishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Akalar, Andijon mashina bozoridamiz. Barchaga assalomu alaykum deb, xudo xolosa. Sizlarga Cobalt, Nexia 1, akalar, Nexia 2, Nexia 3 hammasidan chiroyli qilib video qo'yganman o'rtoqlar. Videoni oxirigacha ko'rsanglar bo'ladi do'stlar. Bozorimizga kelinglar. Faqatgina o'rtoqlar yakshanba kuni kelinglar. Masalan, uzoqdagilar nazar tutyapman-da, o'zimiz anjaylar kelaveringlar. Juma ham, yakshanba ham farqi yo'q. Prosta uzoqdan keladigan Farg'ona, Qo'qon, ana Samarqand Voha tomon, Qashqadaryo, Surxondaryo bor, ash tomonlar yakshanba kungi to'g'rilab kelinglar do'stlar. Vibr juda ko'p bo'ladi, dehqonlar ham juda ko'p mashina olib kiradi. Uni bozorimiz to'lib, toshib, akar, vaqirab, qaynab, darvoza o'ni hosillar yaqinlashtiraman. Yo'q, akar, mana. Mashi kiraverish darvoza bo'lar. Ko'rayotgan bo'lsangiz, ko'chada ham mashina bo'lib ketgan, bemalol izlaganingizni, o'ylaganingizni olib ketasiz. Lekin agar bitta narsa Andijon boshqa viloyatlarga nisbatan ancha arzon, keyin bozorlar bitishi ham osonroq bo'ladi. Keyin ham nima deydim? Sharoitlari ham yaxshi. Masalan, Damas Addenli bo'lsa, Spark Addenli, keyin Matiz Addenli, Captiva'lar Addenli-Addenli-da boshqa mo'l Sergeli bozoriga o'xshab app aralash qo'yish yormaydi agar. Lekin bu yoq endi, mana endi uja aralashib ketgan, ko'proq Nexia ekan. Shuning uchun kelsanglar, mabodo Andijonga kelib qolsanglar, yakshanba kuni Dolos o'zim ham mana yerda bo'laman akalar, yana nima kam, nima so'z bo'lsa, opisaniyaga yoki kommentariyaga bemalol yozib qo'ysa, hamma savollarga javob topamiz akalar. 70 ming, 100 ming, 150 ming, 200 ming odam ko'ryapti, laykimiz kam bo'lyapti akalar. Layklarni gumbillatinglar, soqqani qilaylik, sizlar ham soqqani qilinglar. Mana. Hozirlatda akalar, xudo xolasi, endi mayli, Allohning aytgani bo'ladi, yomg'ir yog'sa yog'sin. Yomg'ir yog'sa ham, tosh yog'sa ham, mana yerda bozor bo'laveradi, kelaverasizlar aka. Men oxirida bor, 2000 puli borga 1 yilga o'zim bilan variantga gaplashaveradi ukam deyapti. 2007mi dedimi, yilini esimdan chiqib qoldi. Bu yerda bitta qora, bitta oq Cobalt turibdi, uni arzon deyapti. Bittasi 7500 ga bermayapti, ikkinchisi 7800 ga bermayapti. Nexia 2 bor. Mana atrofda Nexia 3 ko'rsatdim aka. 4000 puli borga 1 yilga berib yuboraman deyapti. Ko'p gapirib qo'ydim, o'zlaringiz aytib qo'yinglar, zato manfaatli video bo'ldi, manfaatli gaplar bo'ldi. O'zlaringiz aytib qo'yinglar. Mahmudjon Soyim sizlar bilan birgalikda akalar, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Chorshanba kuni Qo'qonda yana sizlar bilan ko'rishamiz akalar. Gumbillatga vohima qilyapti. O'zimiz akamiz. Bosingiz gazini. Ha, brat mana, bratlar ham mana shu yerda hammasi. Qanday desakan, qarshimayapsin, bo'lyapti nimaga? Hey, aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Gapirib tashlang. Mahmudjon kanali nomer ading. Yo'q. Rossiya yaqinda keldi, Rossiya bo'ldi, siz ko'rdingiz mana shu do'zim bilan. Ha. Assalomu alaykum, omma. Nima gap? Nima mashina ko'ryapsizlar? Nexia 2. Nexia 2. Qali aka, narx mana siz ayting mana. Yeni chiqdi. Men xafa bo'lmayman. Qimmat desiz ham arzon desiz, faqat xolis fikrda ayting. Qanaqa bir aylandingizmi? Aylandik. Qimmatroq lekin. Ozgina. Lekin tushyapti. O'tgan bozor ham chiqdi. Bo'ldi, hozir chista dehqonlardan olaman. Akalar, telefon qilasizlar akalarimiz mana shu yerda. Yo'q, ehtiyot bo'ling. Rossiyadan kelsanglar sizlar ham akalar, bitta ko'rishib ketaveringlar akalar. Xizmat bepul. Sog' bo'linglar, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Addushi. Biz Qur'oni Karimni o'qishga qiynalganlar uchun kiril alifbosida juda ham qulay tarzda yozilgan. Kitobimizda muallimi soni, Qur'oni Karim tafsir tarjimasi hamda arabcha o'qilishlar varianti ham berilgan. Ayni shu Qur'on kitoblarimizdan foydalangan holatda yaqinlaringiz hamda ota-onangiz uchun 2 kishilik va 1 kishilik nabollarimiz yetkazib berishni yo'lga qo'yganmiz. Ushbu nabollarimiz ichida Qur'oni Karim kirilcha arabchasi, tak qismida joy namozlari, tasbih, mushkammal, zamzam suvlari va qo'shimcha mahsulotlari berilgan. Buyurtma berish uchun quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali aloqaga chiqing. Eng asosiysi ushbu sovg'alarimizni O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iziston bo'lab yetkazib beramiz. Xo'p, do'stlar, Andijon mashina bozoridamiz. Laykni gumbillatamiz akalar, esdan chiqmasin. Ana bozorimiz. Yili necha aka buni? 14. Kraskasi qayerda? Mashinada ozgina bor, kerilmoqda. Shu tomonda kerilmoqda ozgina bor. Motor, sons, gibrid. Gazlari bor, do'stlar. Ana ko'rib turibsizlar. Простой gidravlik, motor rasvod bormi? Yurgani qancha buni? 260 ming yurgan, motorda rasvodlari yo'q. Hadovi korobkalari qanaqa aka? Hadovi korobkalari zo'r do'stlar, 260 ming yurgan, so'z gibrid motor. Ustitirlar yechilmaganmi? Yechilmagan. Yechilmagan do'stlar. Balonlarni endi ko'rib turibsizlar, holatlarini o'zlar baho berasizlar.
Ana dostlar balonlarımız. Salon Mahmud Can ukam deganlarga. Aka pulu qancha buni? 6.5 ming kami bor. Variantga barterg'achi. Do'stlarim, faqat naqdga 6.5 ming kamini qilib beramiz. Yaxshi. Orqa tomonlari ukam deganlarga, ana sizlarga orqa tomonlarini ko'rinishlari. To'lka naqdga akalar 6500 kamini qilib beramiz. Xo'p, xuddi shuni oldidan oq turibdi. Buni yili nechchi? 12. Kraskasi qayerda? Tomdan pasi do'stlar kraska. Yurganichi? 250 ming. Qancha? 850 ming. Yugurib yuribdi-ku bu. 850 ming yurgan. Yashang, chiroyli bo'lib qoladi-ku. Motorlari-chi, aka? Ana yo'q, bor holat. Kamchiligi yo'q. Javob. Buni narxi qancha? 5500 dollar do'stlar, bunisini kamini qilib, chiroyli qilib qilib beramiz. Bu ham sizdan. Bu ham bizdan. Bu necha pul puli qancha? 12. Kraskasi? 10% 10% bor. Oldi orqa yaxshimi-ki? Yechadi. Usitirga tegilmaganmi? Bunisi yechilmagan, narsi yechilgan. Ha, narigisi yechilgan, bunisi yechilmagan. Yurgani qancha buni? 560 ming. 560 ming yurgan do'stlar. Motorlarimiz 1.6 motor, gazlari bor. Motor rasxod, xadavoy, korobka. Kami yo'q-a mashinani? Ana do'stlar, kamini topsa do'stlar, qilib beramiz demoqda salonlarimiz mana. Lasetti sijina deysiz endi? Ahunji ichini ko'rsatib yotibsa-kan, rullar Lasetti, Lasetti Sijina, Lenovo video registrator ham yo'q ular, tonirovka qilingan do'stlar. Orqa tomon ukam deganlarga mana Zadnivit kameralarigacha bor. Buni puli qancha, aka? 6200 kamini qilib beramiz. Bonusi do'stlar 6200 kamini qilib beramiz. Ko'rsatgan mashinalar bankka berasizmi? Banka bir 2-2.5 ming bilan chiqsa kerak-a? Chiqaramiz, xolos. Chiqaramiz do'stlar, qora, oq, oq murojaat qilib olib ketaverasiz. Damas bir ham bor hola keldi. Uni yili nechchi? 2005, 2 orqa relis tipasi kraskasi bor, xolos. Pulichi? Puli 5 ming. Bo'ldi, aka telefon nomeringiz. 95-li 014-4041. Bo'ldi. Arzon Next 2000 aman deydigan bratlarimizga, do'stlarimizga do'stlar, spetsialni arzonini topib qo'yibdi. Ko'p yurgan, lekin do'stlar bilasizlar, kraskasi bor. Bemol telefon qilasizlar, variantlari bor. Yetta bir 2.5 ming, 3 ming, 2 ming pullar bo'lsa, mana shu uchala toychoqdan birini bank qilib olib ketsizlar bo'laveradi. Butun respublikadan telefon qilaveringlar aka. Optimi 3 tani olsangiz, uni ham arzonroq qilib beradi. Murojaat qilib olib ketinglar. Oh! Qancha yuryapti tashinga? 700 yuraveradi. 700 km. 700 km yuraveradi. Tortishi vabshe dahshatdir-a. Tembo'li 1.6 ekan. 1.6 ga propan qo'yib-qo'yib to'rtovlar bilmadim endi. Meni ham 1000 bor 1.6 bilan propan deb. Ana do'stlar, ko'ringlar. 700 km bitta zapravka bilan yuraveradi hozirgi kunda. Yetta bir o'rtacha 5000 deb oladigan bo'lsak, bir 300 ming tepasi to'ladi do'stlar gaz. Zapravkadan qo'ysanglar. Yili aka buni 12 ekan. Kraskasi qayerda? Mana bitta eshigida bor. 11 ga 12 mashina. Shopper eshigida bitta. Mayerda bitta bor. Aha. Sapochogida do'stlar petnosi bor. Mana sizlarga avtomashinaning tashqi ko'rinishi. Probegi qancha buni? 308 ming. 308 ming yurgan aka. Qayerdagi mashina aka? Mana do'stlar, ko'ringlar, holatlari, salonlari bu tomondan ko'rinishlar. Murojaat qilaverasizlar. Akalarim propan yorib tom o'rnatdi. Xo'p, Mahmudjon ukam deganlarga motorlari 1.6 aka, usitirlari yechilmagan ekan, pechat. Motorda rasxod yo'q aka? Yo'q. Hadavoy korobkalar joy-joyda. Hadavoy korobkalar zo'r akalar, balonlari ham tiniq deyapti. Choklarini ko'rib turibsizlar do'stlar. Holatlarini ham ko'ringlar. Emichka oyna. Ana gassin. Puli qancha buni? Variant kech. Variant ke bo'lmaydi, bank olaveradi. Variant ke bo'lmaydi, bank olaveradi. Bozor qancha qilyapti? 6 ga yaqin pul berishadi. 6 ga yaqin pul bermaymiz. Telefon nomeringiz? 91-lik 480 5380. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilamiz, aloqaga chiqamiz, murojaat qilib, bemol sharoitga qarab olib ketaveramiz. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin jigarlar. Kraskasi qayerda? Kraska bitta kiriladi. Qaysi kiriladi?
Mana shu orqa kelinglar do'stlar. Oy, Molden turibdi-ku. O'shani tagida bor ekan Kraska 2009 talnoy svetda. Mana sizlarga avtomashina. Balonlarimiz do'stlar mana sizlarga. O'zini egalaridan ekan, dehqonchilik ekan deyapti, arzon berib yuboradi akalar. Yurgani qancha aka buni? 435 000 kilometr yurgan. Haloli. Gaziz Temir ha? Qayerdagi mashina? Andijon shahrida o'ziniki. Dokumentlar sira az bitadi. O'zlarining dadalarining nomida do'stlar, bemalol murojaat qilasizlar. Salonlarimiz mana sizlarga. Linonum qilingan, polik tashlangan, sirenchi xol ko'ja barlari bor. İçki salon ko'rinishlari, patalkilar do'stlar. Stoykalarimiz ham mana ko'rib turibsizlar. Tonirovkalar qilingan akalar. Hamda avtomashinaga o'tamonlardan mana sizlarga. Orqa tomon ko'rinishlari holatlari. Bemalol telefon qilib olib ketaverasiz. Motor hadovi yaxshimi aka? Motor hadovilari zo'r, soz gibrid motor do'stlar. Podravnik ukam deganlarga mana sizlarga podravnik ko'rinishlari, choklari, tomondan holatlari. Xo'p. Bemalol ko'rasizlar mana. Buni qancha buni? Variant kabi raslam. Yo, naqd. Barter yo'llarichi. Yo, naqd. Faqat pul kerak do'stlar, naqdga. Bozor qancha qildi aka? Qilishyapti aka. Nomeringiz? 99602-9088. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Akalar egalaridan so'raganlarga mana sizlarga, deydigan bratlarga bosingizlar. Nechi buningiz aka? 13? 15. 15 kraskasi qayerda? 50% bor, dog'iga sachilgan mana qiz zang joylari. 50% kraskalari bor. Mana qiz zang joylariga sachilgan. Ha, tugagan joylariga. Shpaklov kraskasi yo'q. Polichaga qani? Onlarni ko'rib oling, kecha. Yurgani qancha yurgan? Yurgani 400 ming halol o'ziniki. 400 ming o'ziniki halol. Qo'ydik. Balonlari yangi. Motor qilib qo'yganmiz, balonlari yangi. Motor endi olib ketganimiz. Old orqa sitrlarichi? Mana ko'rib olaveradi mana. Old orqa. Yechilmagan ha mana va? Uni yechilgan deyshyapti. Yechilgan deyshyapti bir tomon. Motor sons gibrid do'stlar qilib qo'yganmiz deyapti. Balonlari ham zo'r, bitta ko'rinishi. Uli tashiydi bu. Bitta polif tashiydi bu. Benzin gula. Benzinga gaz gula. Gaz, benzin, pechkalar ishlaydi do'stlar. Xudo xolasa behijolat. Salonlarimiz mana ko'rinishlari. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Patalkilarni ham ko'ryapsizlar. Stoykalarimiz ham holatlari yaxshi. Tonirovkalar qo'ygan do'stlar va bu tomonlari ham mana ko'rinish. Akalari. Orqa tomon choklari deganlarga, chok qismlari do'stlar. Xol ukam deganlarga porlari va o'ng tomondan ko'rinishi. Nech pul deyapsiz buni? 6200 deb jinda o'tib beramiz. 6200 ozroq o'tib beramiz. Ozroq o'tib beramiz. Variant qancha aka? Yo'q, barter qilamiz, bankga beramiz. Bozor qancha qildi? 57 qildi. 57. Telefon nomeringiz 90-771-1306. Molim bor, qo'yim bor deydiganlarga gaplashaveramiz, ha, bir hafta, 2 haftaga akalar. Bemalol molni sotinglar endi, undan bu yaxshi kelyapti. Boshlan oylar. Qaysini? Kobalt qo'shmayotdim, mayli endi. Pul arzon deganingiz uchun qo'shyapman. Yili nechchi buni aka? 14. Kraskachi. 14 avtomatmi? 4-chi paysa do'stlar, 14. Kraska qanaqa? Kraska 30% bor. 30% qayerda aka u 30%? Oldi kapot. Oldi kirila, orqa kirilalar bor. Oldi kapot, kirila, orqa kirilalarda bor do'stlar. Motorlarimiz mana ko'rinishlari, holatlari. Bemalol ko'rinasizlar akalar. Metan aka nega aziz? Metan. Motorda rasxat yo'qmi aka? Motor korobka hadoviga javob. Motor korobka hadoviga javob. Probegi qancha buni? 320 ming yurgan ekan do'stlar. Orqa tomonlari mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Choklarni ham ko'rib turibsizlar do'stlar. Tonirovkalar qilingan. Hamda avtomashinani tomonlari ham salonlari, holatlari. Bemalol murojaat qilib, aloqaga chiqib, do'stlarim olib ketasizlar. Bo'laveradi aka, puli nechi pul dedingiz? 8000. Variantga, barterga, bankka. Bo'laveradi, barter ham, bank ham, hayvonga ham o'ynaveramiz. O'h. Lebo gaplashaveramiz. Bozor qancha qildi bozor? Bozor 8 berishdi. E,
7.5 so'ramoqchi edim. 14 ekan, ko'raveringlar. Nomeringizni ayting. 143-3138. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Yurgani 250 ming ekan do'stlar. Kraskasi polni, yili 15 ga 16 ekan. Oppo do'stlar, mana sizlarga Nexia 2. Qayerdagi mashina aka? Andijon shahar. Akalar, motor Sons gibrid, konditsioneri bor. Old usti qanaqa? Remont bo'lgan, o'ziniki. O'ziniki, yechilganmi, yechilmaganmi? Yechilmagan. Yechilmagan, motorda rasxod bormi? Yo'q. Hadavoy korobkalarichi. Hadavoy korobkalar yaxshi aka? Hamma yo'g'i yaxshi do'stlar, mashinada rasxod yo'q. Telefon qilasizlar. Balonlarimiz ham ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari, tonirovka qilingan do'stlar. Salonlar ukamlaganlarga salomlar mana. Murojaat qilinglar. Lekin endi bituradi o'rtog'ini tarsanish gaplashaveramiz. Yengil muammosi yo'q. Benzin gaz yuradi aka. Yuradi ekan benzin gaz. Salonlari mana. Holatlari, ko'rinishlari. Orqa tomon ukamlaganlar, mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi. Temir metan. Chok qismlar do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari mana sizlarga. Bemal telefon qilasizlar. Puli qancha buni? 6000 kami bor. 6000 kami bor, 15 ga 16. Variantga, barterga? Naqqa. Pul kerak. Do'stlar, konsenerlarga chishlaydi akam deyapti, faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti aka? Ana qinadi. Qimadi. Uydachi? Qo'shni, boshqa og'ayni. Endi sotamiz deb. Bo'ldi, nomeringiz. Nomerimiz 93li. 445-44-45. Bo'ldi aka, bozoringiz bersa. Sog' bo'ling. Telefon qo'yadi. Bu Mahmudjon aka, siz so'radingizmi, kim so'radi? Xo'p, davom etamiz do'stlar, davom etamiz. Havo aynayapti, sovuq ancha, hamma shapkada do'stlar. Ko'rib turganingizdek, hammasi chotki, motki. Buni chi qo'shib qo'yaman reklamaga aka? Mahmudjon. Assalomu alaykum. Juma kuni nima qildi? Hech pul edi bu? 5600. Yili chi? 11. Bo'ldi. 2011 5600 bundan oldingi videoda ko'rsatgan ekanman akalar. Shuni ko'rsatmay qo'yaring, to'g'ri. Bu chojakka qo'shib beraymi reklamaga? Yo'q. Nech pul bu? 2800. 2008 ekan akalar. Qo'shing. Pul uchi? 5.5. 5.5 ming kami bor. Kraskasi qayerda? Yonverlarda petnolari. Yonverlarda petnolari bor. Yurgani chaki yurgani. 406 ming yurgan. Motor Sons tramvlyor motor, gazlari bor. Motor rasxod yo'qmi? Hadavoy korobkachi. Hadavoy korobkalari, motor rasxodlari hammasi joyida ekan. Balonlarimiz do'stlar yangigina turibdi. Oldi balonlari, salon mana sizlarga. Dokumenti joyida. Dokumentlar joy-joyida ekan do'stlar. Ana sizlarga ko'rinishi, holati. Variantga berasizmi buni? Aka? Nechta puli borga? 3000 puli borga variantga gaplashamiz do'stlarim. Pol ukam deganlarga pol qismlarini ko'rinishlari do'stlar, murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Bozor qildim, bozor aka? Yo'q, yo'q. Nomeringiz? 94-lik-a sen. 104-0163. Bo'ldi. Xohlasizlar naqd pulga gaplashamiz. Xohlasizlar akalar. 3000 puli borga, vrachga tamom deyapti, variantga gaplashaveramiz demoqda. Bemol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketasizlar akalar, telefon qilinglar. Mahmud vrachga Nexia 1 dan ko'paytir deganlarga mana Nexia 1. 98-yil ishlab chiqarilgan ekan, rangi oppoq ekan aka. Kraska qayerda aka buni? Asvijit bo'lgan. Ya'ni yurgan so'ramay qo'yaman do'stlar, mendan ham katta ekan yoshi buni. Motor tramvlyor. Gazlari bor. Benzin yuradimi aka? Benzin yurmaydi. O'ch. Almashmaganmi? Almashgan. Suvagi butun qolgan joyi. Qolgan joyi butun. Rasxod yo'q-a? Qayerdagi mashina? O'zimizga. Shahardagimi? Andijon shahar do'stlar. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi, stokarni holati, ichki salon, barlari bor, sedinochi xol. Patolog hammasi joy-joyda. Tonirovka do'stlar qilib qo'ygan avtomashinaga va bu tomonlarni ham holatlari, ko'rinishlari. Murojaat qilaverasizlar. Choklari chukam deganlarga chok qismlari mana sizlarga do'stlar, o'ng tomondan ko'rinishlari, holati. Yaxshi.
Boy aka puli qancha? 3800 deyapti. 3800 jindekan buniqa beramiz. Variantga berasiz? Yo'q, variantga. Bartirchi. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi? 3800. Ushbu pasta berasizmi? Yo'q. Bilmaydim. Nomeringiz? 90 lik. Aha. 625 59 65. 90 lik 625 59 65. Bosinglar, akalar, olib ketinglar. Sog' bo'ling, aka, bozoringiz bersin. Nerede kop korası var ekan dostlar? Soruyorduk ki bunu. Bu kimden hakeler? Nexia? Bizden. Koş bir reklama gel. Nexia'lı on 9 mu bu? Kraskas kıyırdı. Kraskas bitti krilada var halas. Bitti krilada var halas 2009. İçi götmegen bütün. Motor bro altı dostlar. Motor yani kılın ya. Akümünatör yani. Yürgeni çi? Yürgeni 482 bin yürgen. 482 bin yürgen dostlarım avtomaşini. Mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari, panoramiklari, choqlari. Xudo xolasa kamchilik yo'q ham o'shada aka. Minish qoldi. Kamchiliklar yo'q, minish qoldi xolos, gazni qo'yadi, minadi do'stlar. Balonlarimiz mana sizlarga. Tonirovkalar do'stlar qilingan. Salon chukam deganlarga mana sideniya, chexol, linonum, polik, bar, salon, ichki salon, patalki, stoyka chukam deganlarga stoykalari do'stlar. Avtomashina holatlari va mana sizlarga tamamdan ko'rinishlari. Quyosh ham chiqib ketdi. O, ochilib ketsin havo do'stlar, yaxshi bo'ladi shunda. Orqa tomonlari ana sari ko'rinishlar. Akajonlar, murojaat qilaverasizlar. Narx qancha buni, aka? 5700. Variantga berasizmi? Yo, variantga. Barter bank. Molimni sotaman, qo'yimni sotamanlarga. Kelishaveramiz. Molini olib qo'yasiz, yengilar, ha? Kelishaveramiz. Kelishaveramiz. Gaplashaveramiz. Bozor qancha qildi? Beriyapti 5000 berib. Telefon nomeringiz? 93li. 99li 933 8444. Bo'ldi aka, bozoringiz bersa. Mana kimda? Bizdan. Bu ham sizdan. Ikkita qora toyirmi? Buni yili necha aka? 28. Kraska qayerda? Kraska toshni qaytargan bilmayman. Bir tama oldingizmi? Ukamizniki sotdi. Tramlyor motor ekan bu, ko'pchilik yaxshi ko'radi do'stlar shu motorni. Ko'ringlar. Aka, buni puli qancha? 5 tanjinda o'tib beramiz. Bu ham hozirgi nomerimi yo? Hozirgi nomerga telefon qilinglar, xohlasanglar mana. Sons tramblyor, xohlasanglar 16. Kelasini ham kelishtirib beraman deyapti. Buni kraskasini aytdik, buniki noma'lum. Tekshirtirib olasizlar aka. Kraska ham metan bor. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Tinch bo'ling. Meta mokri bor ekan akalar. Bunichi boy aka qo'shib qo'yaymi? Necha yil? Assalomu alaykum. 2009. Sog'ligingiz yaxshimi aka? 2009. Kraskasi qayerda? 2009-yil ishlab chiqarilgan, mashina yengil osvijit bo'lgan. Birodar azizlar, yurganicha aka? 600 ming chop bo'ldi. 9 dedingizmi? Bu boshqa rang bo'lganda? Stanley ham bu mokriga. Stanleyga qiziqishga mokri degan ishqibozi ko'p do'stlar. Tirs yengil asvijit qilib qo'ygan, ya'ni o'sha poli mokriga bo'yab yuborgan. Salonlar lekin akkuratni qilib qo'yibdi akamiz. Ha, akalar. Aka, ustitirlari yaxshimi buni, ustitirlari? Bir tomoni yechilgan do'stlar. Oldi tomonlarini ham ancha-muncha shpaklovkalari bor. Tramblyor emas, so'z gibrid ekan bu do'stlar. Ko'ringlar holatini. Endi pulga olyapsizlar, tekshirtirib olaverasizlar akalar. Videoda hamma yo'da aytsam, bitta mashinaga 1 soat bo'lib ketadi, zerikarli yo'q bo'ladi. Shuning uchun qisqa tas pulini so'raymiz. Puli qancha buni, aka? 4,5 ming not beramiz. 4,5 ming not berasiz. Variantga berib yubormaysizmi shuni? Bozorda sindirishga. Ha? Bankga necha pulga chiqadi bu? Qancha puli bo'lsa? 1700 puli bo'lsa ham bankdan chiqsa bo'ladi, chiqarsak bo'ladi. Naqdga do'stlar 4500 bratishka kami bor deyapti. Murojaat qilib olib ketaverasi. Bozor qancha qildi buni? 4000 ham berdi, 4100 ham berdi, 4200 ham berdi do'stlar. Murojaat qilinglar. Telefon nomeringiz? 99. 479 72 76. 479 72 76. Sog' bo'ling akam. Do'stlarim, telefon qilasizlar. Assalomu alaykum, tinchmisizlar? Xullas, Andijon mashina bozoridamiz do'stlar. Qaysi? Bitta bor. Qizil bozorda bitta ekan aka, mashinangiz? Ikkita. Ikkitami? U ham siznikimi? Shu
Uyar mısınız ki? Yaşı, Hüseyin Bey uyar deyken. Yılı ne etti bunu? 14. Kras kesici. Yengil üstü kesef var. Gözü kızıl mıydı? Tagiyem kızıl. Tagiyem kızıl, üstü yem kızıl. Öngüden hep yeri kesef duru var. Oldu orkalar çeke üstü türleri. Geçilme gel mi? Bütün dostlar diye yaptı. Salonlarınızı kurtulup sarı halatını. Çık salon. Patalog. Tendirovki arıp buyuyan dostlar. Hafta maşine bu tamarlarda ne bana görmüşler. Benim oğlumun ocakları aslında. Kaç ürgen şey? Ha? Para belge. 96 mi? 96 mi? Tosni bilmiyim. Pribor almışken de ayıp. Ha, doğru. Böyle şey mümkünmez. Eğer pribor almışken eken yendi bu yağı tavakkel. Allah'a tavakkel olur aslan. Yoksa maçtığını tek şartlarıp görüp. Daki mendeki cevap açıp. Oğlum da ya daki mendeki. Ya şey motor, kadavoy, karopki, benzin, gaz. Peçkeler hiç işle yaptı mı? Peçkeler işle yaptı. Benzin, gaz, yurada muamması yok. Motor, bro altı, gazları bor dostlar. Ama bro altı minyakalar ihtiyat boyları akar. Bu yaman motor atıp bu. Çıkıp getirdi. Çatı ileride mızıyam. Cindi gaz basıyor. O yerde bittası. Propan koyu yaptı yine. Bro altı. Yine propan koyu yaptı. Uçur orad. Ne sür bu haki? 5300 az güne gen var. 5300 az güne gen var. Variyantı biraz. Bankı biramız, Bartram kuloramız, bul oram. Mazor kaç akıldı? 48 gibi ben. Malum bar koyun barç. Bul oram mı? Bul oram. Husaniye mi bırakılmış bu ne? Husani. Husani 9. 9? 9. Bunu kiraz kes kanı kan? Kiraz kes paşti tozu. Paşti tozu. Yürgen için bunu? 470 mi? Böyle ki. Onu pulu kaç? 4 yarım biramız. Bir asıl mı? Dur yarım. Dur yarım ya bir. Telefon numarı da etti. 90'lı. Aha. 543. Aha. 0070. Akar bundan taşkar yine bitti bor. Kızıkkanlar yine iki tane bitti akılıp olamayın dedik onlarge. Onu ya mükemmel arzana hakkı veremen deyip. Hazırki numarına müracaat kılaslar. Akarınız bana hemen yok ülkem cevap deyip. Dokumenti özüm bulan deyip de telefon kılıp getirdiler. Bayağı bazarız versin. Sağ olayım. Hop. Akarlarım Lasetti'den görüyorlar da. Üçüncü payısa mı bu? 3. payısı avtomat karopka, tanirovka arıqıp koygan. Yılı netçi? 2011 yılı işlep çıkarılgan. Orkaya bana bunu kange banana vestobu değil mi? O düşünürsün gari dostlarım koyup koygan. Bir de körülerçi. Balonlarımız dostlar. Körüler, havalatları, avtomat şinanı. Ake kras kası? Kirilo deşi de. Yürgen neçi? 430 bin yürgen dostlar. Halalı. İçki salon, holat, patolog kısımları, eşiklerimiz, linonun pulik. Hemen suhda olası bir hicalat ülkemde yaptı. Hafta maşinin muamması. Tendirovki arıqıp bu yana kutamonga ve bu tamonunam dostlar görüyorlar holatları. Benim oğul muradet kılıp alakıda çıkıp okudu orası. Motor, kadavoy, karopki, benzin, gaz yürü uğradı ki? Benzin, gaz yürü uğradı dostlar. Bu 8 motor gazları var. Bir hicalat. Dokumenti yan bitirdi sırası. Dokumentlar yan muda olası dostlar. Bitadi muammo emas. Avtomashina orqa tomonlaridan ukam bitta ko'radiganlarga, onalarga orqa tomonlar ukam temir metan, zapas ballon, chok qismlari. Va bu tomondan ham do'stlar ko'rinishlari xolat. Yaxshi. Pol ukam deganlarga poli, mana do'stlar zapas ballon, damkrat, pol qismlari. Puli qancha boy aka? 9 dan o'tib beraman. 9000 kami bor. Variantga, barterga bank qoladi 7000. Bank qoladi do'stlar, 7000 pulini. Bozor qancha qilyapti bozor? 8.5. 8.5 ga bermaysiz. Telefon nomeringiz? 90 547 52 25. Bo'ldi aka, buni yili nechchi? Bu do'stlar 2015 yil ishlab chiqarilgan, motor 1.6 ekan. Akalar, konditsionerlari bor, gazlari bor, gidravlika, antifriz, mashina 153 000 yurgan do'stlar. Mana sizlarga holatlar. Kraska? Kapotda kiriloda akalar. Yurish turishda kamchilik yo'q. Yo'q. Kapotda kiriloda yurish turishda kamchiliklari yo'q. Motorda rasxodlari yo'q, xadavoylari joy-joyda. Xadavoylari joy-joyda, mechka bordlari bor, 153 000 yurgan. Yurgani o'ziniki. Buni qancha deyapsiz aka? 72 dan o'tib beramiz. Buni do'stlar 7200 dan o'tib beramiz. Oh. Mana sizlarga ko'rinishlari holatlar. Murojaat qilasizlar, chiroyli qilib kelishtirib akar, choklar ukam deganlarga choklari, temir metan. Ana sizlarga do'stlar, pollarni ham holatlari ko'rinishi, hamda avtomashinaning bu tomonidan choklari.
Değil mi o? Variant, barter. Bank oladı yetmesi. Dolurlar, arzun hakkı biraz sikiyorsun değil mi? Ha, numeriniz hazır ki? 90'lı 547 52 kilometre. Hoklayın bunu olayım, hoklayın bunu olayım. Variant kemi bu ki? Nakt kem, bırak işe de yaptı. Variant kem, mükemm demokta. Bir oraman deyat. Yılın etçi bu ne ki? 15. yılki Gentra dostlar. Birinci payısı, kras kası ki? Salamu alaykum, ne ki? Hacı. Nasılar kemiz mi? Ahmet, yaratmıştı. Ahmet, ne ki? Ahmet, güven efendiniz bunu? 170 mi? 170 mi güven dostlar? Bir mi olmur hocam kılır asar. Tendiroflar kılıngan dostlar. Salonlar bana. Linonum kılıngan, poğuluk taşlengan, bah, rullarını yan koru yapsar akiler. Çık salonlar bana. Stokları dostlar, turlar holakını. Sıra oluyor kılıbı kemli yap. Takdir geten bir yerinde yaptı. Variant ki, naht ki, hamas gükemde yaptı. Kelişemiz diye baktı. Orkutum onlarını görüyorlar. Çorkaki sporlililer, hakeler. Zadnivit kameralar koyup büyüken. Halatları görmüşler. Böyle ocet klası. Çok gükemde genleri ki bana çoklar. Tutum ondan. Görmüşler çokları. Halatlı. Polları gükemde genleri ki polları. Bu hake naht ki kança? Mahtke 9000 kami bor. Kraskasini qayerdadiz? 50-60%. 50% 60% deyilyapti. Variantga qanchaga? 5000 bo'lsa kelishamiz. 5000 puli borga do'stlar, variantga gaplashamiz. Bemalol telefon qilasiz. Bozor qancha qildi bozor? 83. 83 ga berilmadi. Telefon nomeringiz? 91. 91li? 288. 40.00. 40.00. Necha joyga berasiz variantga? 5 oy, 6 oy, 8 oy kadar bemalol gaplashaveramiz. Hozirgi aytgan nomerga telefon qilasizlar. Yo'q-da mana do'stlar. Nomeri screenshot qilsangiz bo'ladi. 28 40 00 91 kodi bilan. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. 7? 2007. Kraska qayerda? Top toza, yurganichi. Yurgani 233 ming. 233 ming yurgan. Motor, xadavoy, korobka. Motorlar yangi. Behijolat aka, narxi qancha buni? 5800 ozgina kami bor do'stlar. Ana benzin gaz yuradimi? Gaz yuradi, benzin. Gaz yuradi, benzinga ham yuradi do'stlar, stalnoy svet. Mana bunaqangi 8 diskachalari bilan. Telefon qilaverasizlar, tonirovka qilingan. Aka, buni shartlari qanaqa bor? Variant, barter, bank, qaysi birini gaplashamiz? Bankni gaplashaveramiz, variantga bo'lmaydi. Charchamayapsizmi aka? Bozor aylanib. Ana bozor qildim aka buni. Qanchaga bermayapsiz? 55 ga beraman. 55 ga bermaysiz. Yonida GCU Sweetda Nexi 2 turibdi aka. Buni yili necha aka? 14. Kraskasi qanaqa? Kraskasi Krilo'da. Yurganichi? 207 ming yurgan do'stlar, avtomashina ana holatlari. Motor, xadavoy, korobka, ishi yo'q-a, benzin gaz yuradi bu ham. Benzinga yuradi do'stlar, gaz yo'qmi? Bo'lganmi oldin? Oldin qo'yilgan, olgan odam endi qo'ysa qo'yadi, bo'lmasa benzinda yuraveradi. Tonirovkani ham qilib qo'ygan. Gazga dokumenti bor, muammosiz. Dokumentalni dedi-yu, xuddi shuni singari. Orqa tomonlari ukam deganlarga, mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishlari, holatlari do'stlar. Yon tomonlarini ham mana ko'ringlar. Qancha buni narxi aka? Buni 6900 deb beraman. 6900 kam bor. Variantchi variant. Bank bank bo'laveradi. Eksklyuziv ekanda bu. 1.6 lyuks konditsioner akalar, mana. Ko'ringlar. Azoda pokiza dedi-yu, xuddi shuni singari do'stlar. Telefon qilasizlar. Yonida yana bitta Nexik. Yili nechchi buni? 10, kraskasi qayerda? Ha? Yonboshlarda, lekin kaltagi yo'q. 25%, 30% yonboshlarda bor, lekin kaltagi yo'q, tekshirtirib olaverasizlar. Yurgani aka? Yurgani 175 ming. 175 ming yurgan do'stlar. Bu ham do'stlar, 1.6 motor. Bu propan ekan akalar. Texnik holatda kamchilik yo'qmi? Dokument bitadi sirasi. Buni necha pul deyapsiz? Buni 5.5 ming deb beramiz.
Aga ko'rsatgan mashinalar variantga berasizmi, bankga berasizmi, barterga berasiz? Bankga berasiz. Nechir bir 2.5 ming, 3 ming bilan chiqaradi bular? 3 ming chiqarsa kerak, ona olib. 3 ming bilan chiqarsa kerak. Ha, yo'l yo'rig'ini o'zlar ko'rsatasizlar-a? Ko'rsatib yordam qiladi akalar, ko'ngilni to'qqinglar. Bank qo'ysanglar, mashina birinchi o'zlar nomingizga o'tib turib, keyin bankdan pul chiqadi. Bankdagi pul ham o'z nomingizda bo'ladi, mashina ham o'z nomingizda bo'ladi. Bu akalar uje o'yindan chiqadi. Shuni ham nima qilinglar agar ko'pchilik egasini nomida turadi deb tushunmayapti. Tushunmaganlarga tushuncha aka. Nomeringiz 90li. Aha. 527 77 76. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Tugallar telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Davom etamiz akalar, davom etajakmiz. Sizlarmi bu? Necha buninglar? 15. Salom alaykum. Traskasi qanaqa? Yurganichi? 156 ming yurgan, kraskasi top toza ekan akalar. Balonlarimiz charm xum. Yaxshi. 16 mi bu? 16. Qani aka, orqasini ochib qo'ying. Hozir ko'rsataman. Yilingizdan so'raganlarga, kraskasi tozasidan so'raganlarga, mana do'stlar, choklari, ko'rinishi, temir metan gazlari bor. Avtomashina. Mahmudjon, ukajonim deganlarga mana poli. Yilga yarashi ekan poli. Temira gazaki? Temira. Qayerdagi mashina? Bosgan paytdagi. Dokument sразу bitadi. Biz bosgan paytda dokumentlari do'stlar sразу bitadi. Salonlarimiz ana sizlarga ko'rinishi holatlar. Olib minib yuraverasizlar aka. Aha, qani? Motorlari 1.6 motor gidravlikalari bor. Petno riftovka yo'qmi aka? Yo, aka toza. Top toza, petnosi ham, liftovkasi ham yo'q. Orqa kirillasi olgan shiringa joy bor shu. Sandilari ham chotki turibdi ekan akalar, yoqpoq qo'yarmasdan oladingiz. Qancha yurgandingiz buni? 156 ming. Qani o'sha tirnalganmi, chizilganmi, nima bo'lgan, ko'rsatib qo'yaylik. Ozgina chizilgan. Ot kiryapti. Ha. Bu darvozaga tegib chekiligi? Darvozaning rangimi bu? Bekar bo'pti lekin toza mashina. Endi baribir toza-yu do'stlar. Padrovka qilsanglar chotki yo'q bo'ladi, polni mashina. Puli qancha buni? Assalomu alaykum. Qanchamisiz? 8200 kam bor. Variantga berasizmi? Yo'q, naqd. Barterchi. Bozor qancha qildi, to'g'risini ayting. 7700 ga bermadingiz. 7700 ga bermadingiz. Telefon nomeringiz 91 li. Aha. 061 1263. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Voy eshitdim. 1.6 avtomatidan so'raganlarga mana do'stlar, 13 ekan. Kraskasi qayerda? Kapotni ichida petnosi yo'q, bir tomon tapachoylar bor. Yurganichi? 153 ming. 153 ming yurgan. Nima kami bor? Kamini ayting. Aka? Avtomobilni alishtirib oladi bo'ldi. Rasxod yo'q. Hech qanaqa kami yo'q. Hada voy karobka. Benzin yuramı bo'ynimda shunday akib turib, ukam bunaqa kam bor ekan desa qilib beraman. Yashay. Ustamisiz? Ustaman. Benzin gaz yuraveradi? Yuraveradi. Benzin gaz yuraveradi, metan gazlari bor do'stlar. 280 km yuryapti gazda. Ko'pchilik mana qidirib yuradi. 1.6 dan bormi Mahmud deganlarga mana Qo'qonli akaxonlar ayniqsa ishqibozi, mana aka. Olib ketaverasizlar. Balonlari ukam deganlarga ko'rilar, mejigal pullari bor do'stlar, tanlovlar qilib qo'ygan salonlarimiz mana sizlarga. Ha, pechkan taydi. Oyog'ini osmonda tur, bitta pultni bosasizlar, o'rtavor. Chiqqinglarcha mashina qizib turadi. Salonlari mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari ozoda, pokiza. Tekshirtirib mashinani unga bunga bor. Yurgan qancha dedingiz buni? 153 ming. 153 ming. Narxi qancha aka? 12200. Variantga berasiz? Yo'q, bankga berishim mumkin. Bankga berishingiz mumkin. Bozor qancha qildi? Ozo bo'lyapti, bugun hali ertayu, hali narxoda ko'rgan yo'q bugun. Aha. Kelishamiz xudo xolasa. Telefon nomeringiz 93li. Aha. 444. Aha. 7090. To'g'ri aka. Aka, molim bor, qo'yim bor, sotib uzaman deganlarga qanaqa? Tutamiz hozir bir hafta. Hozirimiz 10 kun, bir hafta gaplashaveramiz, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, yana bitta Lacetti ko'ringlarchi, bu 1.8 motor. Yili nechi buni aka? Kraskasi qayerda? Top toza. Javobi? Yurganichi? Bagajini bosib qo'ying. 197 ming yurgan.
tekshirtirib olaverasizlar, muammo emas. 2009 kraskasi tozasidan so'raganlarga. Motorlarimiz do'stlar, 1.8 motor, metan gazlari bor avtomashinaning. Aha. O'tgan yakshanba. Aha. Ikki yarimda bozorga kelib ko'p bo'ldim, moykalarini qilib. Ha. Bir hafta bo'ldi. Bugun bir hafta bo'ldi motor qilganimga. Yashang. Apkelkadan chiqdimi bu? Yo'q. Mana do'stlar. 50 km ham yurgan yo'q. O'zlar chiqarib olasizlar. Eshitdinglarmi apkelkadan akalar? Salonlarimiz 7D Polex ijeniya chexol, bar, maytafon, paytafon, xullas qo'yingi ham yo'q bor. 3-chi pays avtomat korobka, bananaviy stop shunaqa deylarmi aka ish qilib. Stoplari mana sizlarga pollarimiz do'stlar. Orqaga mana bunaqa nima deydi? Podyubochka deydimi? Shunaqalarini qo'yib bo'lgan. Bunlar qancha boy aka? 9500 dollar kamini qilib beramiz. Bankka bor. Bankka bor. Variantga bor. Yo'q. Barterchi. Barter devon mashina bo'lsa kelishan. Holatiga qarab plus minusini gaplashamiz do'stlarim. Bankka ham kelishaveramiz. Javobning. Ha. Xullas nechta pul bilan chiqadi bank? Eng arzon puli nechta pul bo'lish kerak bankdan pul olaman desa? 5.5 million. Eng arzoni 5.5 million bo'lishi kerak. 4 million bilan chiqmaydimi? Yo'q. Bular bunga 50 million bank beradi. Ha. 50 millionni 4 million bo'ladi. 4 million 70 dollar bo'ladi. Hozir 5.5 million bo'lsa, 5 million bizga beradigan bo'lsa, hozir nomiga o'tkazish rasxatlari bo'ladi. Nomiga o'tkazish kerak, keyin bank tarafidan rasxatlar bo'ladi. Ishlar bilan 5.5 million qo'lda bo'lsa, bankdan chiqadi bu. Tushunarlimi? Akalar, 5500 dollar bo'lsa murojaat qilinglar. Qora toyir chukan, faqat oq men deganlarga qora toyiri bor mana akalar. Qishnab turibdi bu yerda. Yili nechchi buni aka? 2972 ming yurgan. Motorlarimiz 1.8, 3 bu ham avtomat korobka. Kraska qayerida? Ha, kalta yo'q. Kalta yo'q. Nari tomon mashsob mashinada bor. Aha. Uchgan atrofida bor, sapocha karnizlarida bor. Kaput yarimida bo'lmagan shunaqa. Aha. 1.8 motor. 1.8 motor. Gazlari bor do'stlarim, gidravlikalari ko'rib turibsizlar avtomashina mana holatlari. Bilgan joylari yo'q xudo xolasa. Detallari xudo xolasa sog', bexijolat, necha kaputlari bor, alishgan detalli ham yo'q. Tonirovkalar qilingan salonlarimiz, akalar bemol ko'rib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Oladigan, minadigan do'stlarim demoqda. Buni puli qancha aka? 8.5 million. Bu do'stlar 8500 kami bor. Bozor qildimi buni? 81 ga ertamandan bermadi. 1.5 million puli bilan bankka chiqaveradi. Nomerni ayting. 93-lik 3-4 70-90. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Katta rahmat. Bitta, ikkita, uchta jigarlar 1.6 mana zakaz qilib bezillatdinglar. Olib ketinglar o'rtoqlar 1.6sini. Murojaat qilasizlar. Bu chakalar kimda? Sizdanmi? Qo'shib bermak reklamaga? Ha, ya. Nech pul o'zi bu? 9000. Yilichi? 10. Yo'llarga kraska qayerda? Kraskasi toza, sapochalarni qidirganmiz. Yurganichi? 230 ming. 230 ming yurgan kraska sapochaga bo'lgan xolos do'stlar, 2010 ekan. Qancha dedingiz narxini? Bo'ldi. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Akamiz unamadi, bo'lmasa sizlarga nomerini olib berardim akalar. Imkon yo'q endi. Yo'q deb turgandan keyin berasiz demi ma'lum. Gentra so'ragan do'stlarimizga 2014-yil ishlab chiqarilgan yana bitta Gentra do'stlar. Kraska qayerda boyki? Top toza. Yurganichi. Yurgani 200. 200 ming yurgan kraskasi top toza. Gazlari bor. Qayerdagi mashina? Asakani. Asakani. Motor, xadavoy, korobka javobi. Zimli balonlar oldim. Orqachi? Letniymi? Oldi zimli orqa letni. Kuymaysizlar aka. Olib minib yuraverasizlar avtomashina. Mana sizlarga oldi tomondan ko'rinishlari. Qora toyir. Legendarni Gentra deb qo'yasizlar o'zingizlarcha. Xuddi shunaqa akalar. Kim kuylayapti bu yerda? Laylomi? Voy ey. Dam. Sizga paka bratis. Apaxa. Xo'p, yurgan ukam deganlarga 205 ming yurgan ekan do'stlar. Avtomashina orqani, oldini ko'rsataman hozir sizlarga. Aka, puli qancha buni? 11 kami bor. 11 kami bor. Variant qachi? Yo, bank. Metan gaz. Bo'ldi, yo'q, nima qilmay qo'ring, olaman. Nima bo'lyapti yo'da? Bozor qildimi shey, bozor? 9 ga bermadingiz. Yaxshi narx qildi-yu.
Variant bank, barter. Molim bor, qo'yim bor. Mol qo'yolaverasiz. Mol qo'yib olaverasiz. Qishda aka boqiman, ko'ramiz yengil. Bo'l, telefon nomeringiz. 93 665 2101. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar telefon qilasizlar, bemol murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz sizlarga. Lochetti jentrasidan ko'rsatdim akalar. Sparklarda davom etamiz jigarlar. 2012-13 yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq, kraskasi qanaqa buni? Kapotda. Yurgani chaki? 284 ming yurgan akalar. Motor Toshkent. Mana akalar, katta motor deb qo'yasizlar, gazlari bor. Endi abezi yo'q o'rtoqlar. Motorda rasxod yo'qmi aka? Hadavoy korobka. Hamma yo'q zo'r do'stlar. Balonlari ukan mana degan. Ha do'stlar, balonlari ko'rinishi. Orqa tomon holatlari, ichki salonlari bitta ko'rinadi. Bir ekanda bu. Pozitsiya bir. Konditsioner yo'q bo'ladi buni. Konditsioner yo'q do'stlar. Pozitsiyasi bir. Salon ko'rinishi orqa tomon ukam deganlargacha mana sizlarga orqa tomondan holatlar. Murojaat qilasizlar. Spark o'zi qishga kelganda akalar sekin o'zini ko'rsatishni boshlaydi. Matiz Sparklar ayniqsa. Gaziz temirmi? Mana akalar, salon holatlari, katalog ko'rinishlar. Tomog'i ham pishdi akalar. Aka, gazi temir buni? Nech pul bu? 6700 deyapmiz. Variantga berasizmi? Yo'q, naqd. 6700 akalar, faqat naqdga. Bozor qancha qilyapti? 62 qildi. 62 qildi, bermadingiz. Telefon nomeringiz? 99-266-66-64. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Akalar telefon qilib olib ketaverasizlar. Bu chishib qo'shib beymi? Yili nechchi buni? Buluchi. Bozoringiz bersin. 2015-7500 dollar kam bor deyapti. Ruxsat yo'q akalar qo'shgan, murojaat qilasizlar. Endi baraka bo'lyapti shekilli. Boy aka buchi? 100 ming. Qo'shib bergan reklamaga? Yo'q, shartmas. Nechchi buni yili? 19. Buluchi? 88. Bo'ldiga bozoringiz bersin. 2019-88 kami bor 100 ming yurgan ekan akalar, ko'rasizlar. Buni chakalar qo'shib bergan reklamaga. Yili nechchi buni? Egasi yo'qmi? Egasi yo'q, mashinalari ochiq. Tabiiydan keyin bozor do'stlar. Mana Spark qator, ertaman to'lib ketdi, sekin-sekin bo'shayapti. Yo'llarda ham bor, ko'rsataman akalar, undan ham bemalol kelaverasizlar. Bo'chi boy aka. Yo'q, hali olganim yo'q. Mana kimdan ekan bu toychoq? Bu sizdanmi? Yili nechchi buni? 2019 do'stlar. Sizlarga ko'ringlar, qop-qorasidan polirovka qilib qo'ygan. Turishini qaranglar, jonivordi. Kraska qanaqa aka? Petnosi bor, orqa eshit. Yurganichi? 117 ming yurgan. Yili yangi do'stlar. Kraskasi pashli toza. Молодёжный qilib qo'ygan. Ko'rayotgan bo'lsangiz, meni rasm ko'rinyapti mashinada. Chotki qilib yaltirab bemalol olib ketaverasizlar. Salon chukam deganlarga salon do'stlar, pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya 7D pulik sidjenlarimiz, koja, ichki salon, patolog holatlari. Texnik holatini so'ramay qo'ray. Texnik holatini yil yangi o'rtoqlar so'ramay qo'ray. Yurgani chaki 117 ming yurgan. Bunga men rasmim ko'rinyapti agar. Polirovkani udar qilib qo'ygan, chiroyli qilib qo'ygan. Bunga endi oldigan bitta tonirovka qilib qo'ysanglar akalar, olgandan keyin qop qora bo'lib yuraverasizlar. Qora tulpor bo'l. Gazi propan ekan akalar. Charchamayapsizlar? Mana do'stlar, propan gazlari bor. Pul qancha boy aka buni? 92dan tushib beramiz. Variantga berasizmi? Biror oyga chiqaroq. 9200 dollar kami bor. Biror oyga ajdani yo'llariga qilib beramiz do'stlar. Mana old tomoniga ham bilet qo'yilgan. Biletlarni chiroyli qilib qo'yib qo'yibdi. Mana nech pul sizning narxini? Biletni narxini 120 dollarga kelar. Gap yo'q. Murojaat qilamiz do'stlarim, chiroyli qilib ukam kelishtirib beraman deya. Bankchi bank shep. Bankka bo'ladi. Bir 5-4 ming atrofida chiqadimi bankki? Chiqadi. Bozor qancha qildi? 88 ga foydalangan beraman. Nomer 33-622-45-59. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling.
Akalar murojaat qilasizlar, yelingizdan minaman degan birodarlarimizga. Ana, abizlargacha turibdi, chotki. Telefon qilib xohlang, naqdga xohlang, bankka xohlang, biroy ajdan yaqib beraman deyap, shunga olib ketasizlar. Murojaat qilamiz akalar. Qani avtomatiz? Yelinat kuni 16-yilgi avtomat turibdi. Opaxonlar kak raz avtomatdan zakaz qilayotgandi. Kraskach aka? 70. Qayerida? Oldi kapotida orqa eshikda. Oldi kapotda orqa eshikda. Yurgani qancha buni? 178 000 yurgan. Motor xadavoyida kamchilik yo'q. Motor xadavoylari zo'r, kamchiliklari yo'q do'stlar. Mana sizlarga linonim qilingan poligini tashlaysizlar, ichki salon, avtomat, patalki, stokalarni ko'ryapsizlar. Kamchilik yo'q ekan deyapti. Oladi, to'lka minib yuradi demoqda. Salonlari ham mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari, mataloglari, poluks mashina bemalol murojaat qilinglar. Arqa tomonlari ham. Bu metan do'stlar, 65 talik temir gazlari bor. Ichki salonni ko'ringlar, holatlari, ko'rinishlari. Buni puli qancha? 850. Variantga, bankka, barterga? Variantgachi? Bir oy. Bir oyga akar, variantga, ajdaniyaga gaplashib o'ramiz. Nomeringiz hozirgi aka? Hozir nomerga telefon qo'yinglar, xohlasizlar oq tulpordan bor, xohlasizlar qora tulpordan bor. Murojaat qilib, shartlarini gaplashib, bemalol olib ketsanglar bo'ladi. Telefon qilamiz akajonlarim, bosingizlar gazini, bosingizlar. Qani aka? Mana avtomat, bu jika 2 mi bu? Jika 2 ekan akalar, ko'ringlar. Yili necha aka buni? 22. 22. Kraskasi qayerda? Toza. Top toza. Yurganichi? 30 000 yurgan, 2022 kraskasi toza. Oldiga ruxsati bor. Shumka qilinganmi aka bu? Shumka, shumka. Yehhe. Tomigacha shumka qilib qo'yibdi aka mana avtomashina. Nima kamchiligi bor aka bunda? Oladi, minadi. Bu necha ga pozitsiya? 4. 4 avtomat. Gazi bormi? Yo'q, benzin. Qancha narxi buni? 12 000 kami. Benzin yuradi do'stlar, 12 000 kami bor. Endi oldi orqani ochmadim, sababi do'stlar, yil yangi ko'pchilik biladi, ashi-ashi motorlar do'stlar. Mana tochoq turib, tonirovkaga ruxsat bor, ko'ngilda to'q qilinglar. Yonida yana bitta avtomat, bu qora ekan. Yili 22. Bu ham 22. Kraska qanaqa buni? Toza. Bu ham toza akalar. Yurganichi? 45 000. 45 000 yurgan akalar. Gazi bormi buni? Benzin. Bu ham benzin akalarim. Ko'ringlar. Qora tulpor bunisi. Bu ham to'rmi? Buni puli qancha? Bu ham do'stlar 12 kami bor. Tonirovka qilib qo'ygan salonlarimiz, ko'ringlar. Anchadan beri o'z yil yangidan so'rashayotdi. Spark'da mana do'stlar ko'rsatyapman. Murojaat qilib, aloqaga chiqib, qolib ketaverasizlar. Aka, bozor qancha qilyapti bu toychoqlar? So'rashyapti. So'rashyapti. Variant bank, barter? Naqdga. Faqat naqdga. Haligichi molim bor, qo'yim bor, biror hafta, 2 hafta sotib beraman deganingi? 3 kunga bo'lsa. Bir haftaga. 90 li. 768 257. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar, telefon qilasizlar. Qani mashinangiz? Yo'q, aka, ko'chaga chiqa olmaymanda men. Ko'chaga chiqsam, uyga ketib qolaman-da. Bozorga olib kiring, qilib beraman. Do'stlar, xullas, Andijon mashina bozoridamiz, bemalol kelasiz. Che, bu sizdanmi? Nechchi buni yili qo'shib qo'yar reklamaga? 18 ga 19. Oq tulpordan ham ko'rsat, Mahmudjon deganlarga 18 ga 19-yili ishlab chiqarilgan oq tulpor do'stlar. Kraskasi qayerda aka buni? Top toza, yurganichi? 216 000 yurgan do'stlarim. Motor, xadavoy, korobka metan benzin. Metanga yuradi do'stlar, benzinga ham yuradi. Muammosi yo'q. Mana motorlarimiz. Abezlari bor. Bu 2 mi aka? 2. Pozitsiya 2 do'stlar. Balonlarimiz ana ko'rinishlari, holatlari orqaga tonirovkalar qilingan salonlarini ko'ringlar. Yetadi polich, akkuratni. Baribir yili yangi mashina boshqacha-da. Tomog'im ketdi-yu akalar, pishibdi tomog'im. Aka, puli qancha buni? 2600. Qancha? 8600 akalarim kami bor. Variantgachi? Yo'q, aka, naqd. Barter, bank. Naqd. Faqat naqd. Bozor qancha qildi, aka? Yo'q. Telefon nomeringiz? 97.
97 lik. 983. 87, 82. Bu sizden mi nerede güçte 8? Hala yoğun yegeler. Maşalar köp olsa, yegeler yok burası. Şunu sabiye, hümeti bir de korat ayarı varırken, kalpaylarda koyup koyup dur. Hoş beyim hakem. Netçiyle. Kraska kayarda. 2012 kraskası kaputta bor, kriloda bor dostlar. Rangi oppoq. Yurgani qancha? 204 ming. Motor, xadavoy, korobka. Javob, ha? Tortib qo'ying inshaalloh. Ko'rib qo'yaylik. Koreyski motor, gazlari bor do'stlar. Motor dukam rasxati yo'q deyapti. Benzin yuradi-ya? Benzinga yuradi do'stlar. Xo'p. Pojaka narx qancha? 6200 deyapmiz. Kamı bu. Arendli bilasın. Yok, nahbur. Bozor kança kıl. 5700 kıl işte. 5700 gibi vermez. Ben az gün yürüse veren. Ne çizdi zilini? 2012. Ürgen için? 204 mi? Nömeriz. 97 lir. 990-33-37. Böyle ki bozor yüz versin. Sağ olun, müracaat kılası. Bu çizip. Ne çizdi bunu? Ha? 112. Kraski açı. Faiz bor, kapot krillo. 15% kraskasi bor, kapot krillo, sapochok. Birinchi tashqi ko'rinishini ko'rsatdi. Qayerdiki bu mashina? Marhamat tumanining mashinasi do'stlar, ko'ringlar. Marhamat, Marhamat tumanining keldi-ku. Mana akalar. Gap yo'q. Motorga qilingan. Yurgan qancha dedingiz? 13 ming, 213 ming. Koreyski motor, gazlari bor. Motorda rasxat yo'qmi? Hadavoy, korobka. Hamma yo'q qilingan. Yurish turishiga javob. Aka, hamma yo'q qilingan, korobka ham qilingan. Bu sumkada dollar olib keldingizmi? Nima qilamiz? Salonlarimiz do'stlar mana. Defektorlar qo'yib qo'ygan, renomlar qo'yib qo'ygan, polik tashab qo'ygan, chexol. To'lni avtomashina. Monitor, rul. Nima sotyapsiz buni? Buna ki dolayısıyla centre kılalımız yani. Pataloğuyla hem boplarsın. Pataloğuyla kozlar. Centre kılalım, centreye hareket mi? Kul köpü ayıp daha ki? Bitti. Uzu zaldı, yüzsüz kıldı, kıyadan toplansın. He? Zaldı ya ki, yani Uzbekistan'a giyen dedi, sekiz. Bu keçoy ballar köp göremeni, Instagram'da Ali bağırın. Biz keçoy maske. Evet, siz hareket kılalımsın yani. Kornlarımız orada. Çünkü, bu aldı ki, Instagram'da hem de kuçlarda hem görüme. Şuna da keçoy ballar zaldan çıkıp yönetti, centreye, Prado gibi dostlar, mali büyükler götürüp yönetti. Çoğun ben yok, hayırlı topşarken bunlar pul değil ben. Cevap basa kemikleri kaçtı. Ben seyrede stroy geldim. Ne iş pul hake bu? Hake 7000 kem var hake. Variant gibi rastım. Variant yok hake, onu niye maşına alamam değil mi? 7000 kem var hake, 6300 kılışıptı. Bir meyat gün orada ola. Maşına alamam hükem de yaptı. Çünkü yaşlı niyette satılı yaptı ki. Centrası borlar geç hake, bir gaplaşık da. Olur abi yap, sor abi. Ne merdi hake? 65-97-96. Böyle de ki bazar izversin. Bazar 63 kılı dedi. Ha 63. Böyle de tınç böyle. Akelerin müracaat kılasılar. Telefon kılıp alakaya çıkıp op getirmiş. Sımanasılarga. Hafta maşine. Özünü egeleri falan. Pul kere yükem. Çünkü satı yapmam gel. YouTube'da Mahmut Can desiz çıka. Andı Can maşine bazardağımız. Cigarlar. Hafta yılına bana tek inge reklamı yapıp kolu yap. Kirmeler hafta yılına. Mahmut Can'a kireyler. Evet, yaxshimisizlar? Nech pul bo'ldi? Hozir Qo'qonda xuddi shu savolni berganda to'xtab ko'rishi Mahmudjon aka jonim deb turib, savolga javob berib ketardi. Andijonda bo'lgan. Chokka Sveta, tanirovga ruxsat bormi? Bor, aka. Yurgani qancha yili necha aka buni? 2019. Yili yangi 2019, 87 ming yurgan sizlarga. Chokka Sveta, tanirovkalarga ruxsati bor do'stlar, yana bitta Spark. Bim ol dostlar müracaat kılıyor aslar. Qayerda kişi yap maşını? Arça balon, yumuşa balonu koyup böyük dostlar. Saka diskleri koyup böyük. Endi zavat çıkıyor ortalar. Çınabat? Uzak ülkelerden geldi gidin. Yaman uzak ha? O Namangan'da bilen paşti çekere taştı ortalar. Yaşay. Sizlerge Narın yakın ha? Ya he Narın Çınabat'a yakın mı bizden? Birden. Hani dostlar savunlar, patologlarım. Porsche rul deb qo'yamiz, monitorlar bor. Akalar 7 polik, pozitsiya 2. O'z nomingizdami bu? Nima sotyapsiz aka? Etiyopiya. Ha? Gentrolasmi yo?
Pul kereyi mi? Pul kereyi. Ya faydalanan mı? Pul kereyi dostlar, sır eken bu ya, sır. Balonlar yani zor eken de. Yani demek ki bu yani maşanın halatı yakışı. Yani banan ve stoplar değil mi? O dışına kadar stoplar koyup koyuyken dostlar. İçki salonları koruyup sır. Patalkilerin hem halatı yakışı. Hala maşanız peki? Oldu. Neçi bu? Ake pulu. Koy bırak. Pulu. Pulu ake 92 sasiyeti gördü bilmediği. Gaptadan geldi 9200 kan bor 8700 bozor qildi bermadi Ukaxon demoqda. 100 dollar talashdik, sana 8 so'radi. Ha, o'shani arraq qilib qo'ymadinglarmi o'rtada? Uy ham siz ham bo'lib ketardinglar. Bo'lmaydi akalar. O'sha gap telefon qilasizlar, 100 dollar talashdi, ham yo'qda konkret aytib qo'ydi. Nomer ko'targani 93li. Aha. 570 9030. Telefon qilamiz. Molim bor, qo'yim bor, buqachalarim bor desachi. Bo'laveradi. Bo'laveradi, gaplashaveramiz. Baliqchida boqib qo'yaman deb qo'ying. Telefon qilinglar akalar, yili yangisidan so'raganlarga. O'zini egasidan ekan mana. Tuning qani u yerda tuning aka? Ko'rmayapsizmi aka? Balon, diska bor. Yaxshi. Gap yo'q, do'stlar, telefon qilasizlar, tuningchi biratlar ham olib ketaveradi aka. Aka bozoringiz bersin. Tajrifga ruxsat bormi? Bor. Gap so'z muammo yo'q. Bosingizlar jigarlar. Hop, jigarlar, jikayt kisvetga har qancha tuning qilsa yarashaveradi do'stlar. Tem bo'lib buni polni tayinrovka qilib qo'ysizlar, yomon o'tiradi. Yili nechchi buni, aka? 18. Kraskachi? Toza. Kraskasi toza, yili 2018 do'stlar. Yurgani qancha? 90000. 90000 yurgan do'stlarim, Vossen Saka disklari bilan mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari do'stlar. Motor, xadavoy, korobka. Javob, aka? Hamma yo'q, alo, motorlar ochilmagan do'stlar, salonlarimiz mana sizlarga. Sedina, chexol, ichki salon, patalki qismlar do'stlar, stokarimiz ko'rinishi tadrifkar qilingan. Bu tomondan ham mana do'stlarim ko'rinishlari holat. Boy aka puli qancha? 8800. 8800 kam bor. Variant barterchi. Barter yo'q, variant ham yo'q, banki bor akalar. 4000 ha? Bank. 4000 bo'lsa chiqam? Zadniy vid kamerasi kim urib ketdi? Bozor qancha qildi buni? Endi aqlim deb hisoblab. Kecha chiqdi. Bugun oldingizmi? Olamiz, bir hafta bo'ldi, endi aqlim chiqdi. Telefon nomingiz? 93. 691 1009. Bo'ldi aka, bizkilarga qanchaga berasiz? Barakasiga. Xolasin. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi, mayli. Telefon qo'yinglar akalar, jika 2 yetdi. Bunu Palirovka ekanda jazosi. Aka sog' bo'ling. Telefon qilib olib ketaverasiz. Bersa beraveramiz. Mahmudjon uka xonim deyapti. Variantga ham beraman, naqdga ham beraman, bankga ham beraman, kutib olishga ham beraman. Lish bukan puli bo'lsa bo'ldi deyapti. Siz obunachilaringiz mashina qilib olaman deyapti. 50% puli bo'lsa tamom deyapti. Mana opaxonlar telefon qilyapti deydilar. Chiroyli chiroyli opaxonlar uchun avtomat korobka. Konkretni bosib yuraverasiz. Bu yerda mana 2019 ekan. Yili necha ekan bo'lsin? 15 kraskasi chi? Kraskasi 5% kraskasi bor. Yurgani chi? 280 ming yurgan do'stlar, 5% kraskasi bor. Variantga ham beraveraman deya. Motor hadavoylar joy-joydan aka. Yangi qilib qo'yganmiz avtomashina. Mana sizlarga yon tomonlaridan ham ko'rinishlar do'stlar, tonirovkalar qilingan. tomoq ketib uje bor. Yangi salafan tomoq qo'ydirish kerak ekan. Ha. Choklari ko'rinishi, holatlari va bu tomondan ham do'stlarim ko'rinishlari holati. Nech pul bu boy aka? Variantchi. 3000 puli borga, 4000 puli borga variantga gaplashamiz. Naqdga 7500 kami bor. Bozor qildim aka buni? Bo'laveradi. Yonida do'stlar 19. Bu 123 ming yurgan, pozitsiya 2 ekan. Kraska bitta detal degan. Qaysi detal aka? Oldi. O'ng tomon do'stlar. Mana mashkir bo'ladi ekan. Yurgan 123 ming do'stlar. Mana. Bu ham xudo xolasa bu yer chiqma. Oladi, minadi. Qancha bu aka? Naqdga 8600 do'stlar, o'tib beramiz, kami bor. Variantga o'sha gap, yarim puli bo'lsa berib yuboramiz variantga ham do'stlar. Muammosi yo'q, telefon qilinglar. Akalar, Qo'qon mashina bozoridamiz, saharlabda degamiz. Hozir sizlarga hamma mashinadan ko'rsatishga harakat qilamiz. Buni qo'shib beraman akalar reklamaga.
Oho, meyette yandıradigan gibi yapıyordu. Farlar. Yeli neçi bu nakin? 2014. Özünü kim? Yürgenliğe cevap. 166 bin yürgen, 2014 yıl işlep çıkarılgen dostlar. Kraskası kayırdı? Kraskası yok. Riktovkasi bor xolos shu kapotida. Joyda orqa kapot. Orqa joyda orqa kapotida. Motor xadavoy korobka. Hamma yo'ga javob. Salonlar luks, parosta konditsioner yo'q ekan deyapti. 1.6 luks bez konditsioner. Ana, ko'rinishi Renault nomer qilingan, poliga bor, sijeniya, bar, petka, magnetofon. Keladi do'stlar, ko'rinishlari stoyka yo'q ekan deganlarga. Stoykalarning holati do'stlar mana. Tanrovka qilingan Mahmudjon desiz chiqadi aka. Va bu holatlarni ham ko'rib turibsizlar. Bemalol ukam demoqda. Chiroyli qilib kelishtirib beraman demoqda. Mana do'stlar. Pavlarni ham ko'rib qo'yamiz bir qator. Narx qancha buni? Aka, puli. 7500 tushib beramiz. Ancha-muncha manaqa do'stlar. Orqada ham riktovkachalari bor ekan. Salonlarimiz ana ko'rinishlari, holati, choq qismlari. Ve bu tamamlarını hem kurmuşlar. Hani? Madisiz? Variant, bank, barter. Fakat nakdi. Akeler fakat nakdi. Pazar kıldım akı bunu nakdi. Ha, 6.5 nakdi soru açtı. Tırçılık, vermedik. Vermeyersin. Telefon numarası? 94'lük. 634. 92.09. Aş biten mi bu 6.5 nakdi tepasta ya? Kança var? 7'ni tevasta bitiramiz o'g'li olasiz. Bo'ldi, aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar telefon qilib olib ketaveramiz. Do'stlar, davom etamiz. Xullas, Qo'qon mashina bozoridamiz. Aka, buni qo'yaylik. Necha buningiz, aka? 15, aka. Kraskasi qayerda? Yili 2015. Oppoqdan kraskasi toza ukam deyapti. Ko'rasizlar, hamma o'g'iga javob. Riktovka petnosi ham yo'qmi, aka? Riktovkasi ham yo'q, petnosi ham yo'q, do'stlar. Ha. Görürler çakları 1.6 motor. Yürgeni kaçınca bunu? Yürgeni 40 bin. 40 bin kilometre yürgen. Uzun iki hala oğlum. 40 bin kilometre yürgen dostlar. Hafta maşina, linonum, sidenya, bar, tarpeyde, magnetofon. İçlerini görürler. Patalki kısımları. Stoyka arıkam degenlerge stoykaları. Tanerovka arıklingen dostlar. Salon. Anaslarge korunuşları, halatları. Bim ol dostlarım. Murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Kelishilgan holatda. Orqa tomonlari ukam deganlarga, mana orqa tomonlardan ham ko'rinishlari va do'stlar balonlar. Bitta bahosini berdilar balonlarga. Yap yangi ekan balonlari do'stlar. Ko'ringlar. Choklar ukam deganlarga, chok qismlari hamda avtomashina pollari. Bemalol telefon qilib, olib ketaverasizlar do'stlar. Telefon qilinglar. Buni narxi qancha, aka? Puli variant ke barter geçi. Yo aka. 8500 kamini qilib beramiz. Bozor qancha qilyapti? Ayin hozir bugun. Hoz keldik. Bank qilib beramizmi bank? Bankga gaplashaveramiz. Bankga gaplashaveramiz. Bularga kapital bank bermasa kerakmi? 8 pastda bitsa kerak mashina? Yo, tepasida. Tepasida nomeringiz. 90 151 0705. 90 151 0705. Akalar 15 40 ming yurgan. Kraskasi toza, gaz yo'q ekan, benzin ekan. Benzin, pollarini ko'rsatdim o'rtada. 4 balon akkumulyatorini yangi qilib qo'yganman, salonlarda ham yana bitta ko'rsatib qo'yay. Yil yangidan zakaz qilganlarga. Sog' bo'ling akam, bozoringiz bersin. Bemalol akalar murojaat qilasizlar. Qayerdiki o'zi bu? Qo'qon. Mana shu yerdiki, mesni ekan o'rtoqlar, telefon qilinglar. To'g'ri aytamiz. Nexia 1. Bu kimdan? Sizlardan emasmi aka? Egalari yo'q ko'p mashinalardakilar hali kelgani yo'q. Shuning uchun imkon boricha qidirib yuribmiz. Bu kimdan akalar? Assalomu alaykum. Qo'shib qo'ying reklamaga. Reklama qanaqa deganlar? 2009 YouTube ga qo'yib qo'yaymi? Ha, Mahmudjonus. Kraskasi qayerda aka buni? Nech pul bo'libdi bu? 6.5 ming deyapmiz. Nomeringiz qo'ymaymiz. 6500 kraskasi qayerda, tozami? Kraskasi boshqa. Bu qonodada. Yurgani uch yurgani. 280 ming. Nomer berilmadi do'stlar, faqatgina sizlarga qiziqishga narxlar bir qator birib qo'yilik 2009 atrofida mashinalar qanaqa bo'lyapti deganlarga mana do'stlar, 6.5 ming kami bor. Bozor qildim aka buni? Endi bo'l, bozoringiz bersin. Hoz kelishib turdi o'g'lar, hali bozor qilmayapti. Buchi 15, kimdan 15?
Sizden bak ya bu. Hoş bir reklama gel. Propan mı gazı? 4. paketliğine propan gazları bilen yılı 2015 Next 2 turibdi dostlar. Sons gibrit motor, kondisyonerlari bor akalar ko'rib turibsizlar. Yurgani qancha aka buni? 45 ming yurgan ekan dostlar. 45 ming yurgan. Hozirgina u yerda ko'rsatdim akalar. 40 ming yurgan bunisi, 45 ming yurgan kondisyonerlari bilan. Dokumentlari joy-joyda aka. Texnik holatda muammo yo'q. Dokumentlari joy-joyda, texnik holatida muammolari yo'q. Luks salon, kuja sideniya, rodnoy magnitofon. İdeal halat takeler. Qayerdagi aka mashina? Uch ko'prikli mashinasi ekan do'stlar. Tonirovkalar qilingan. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Bemalol do'stlar murojaat qilasizlar, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Telefon qilinglar akalarim. Choklar ukam deganlarga chok qismlari, balonlarimiz ko'rib turibsizlar holatlari. O'ng tomonidan ham mana sizlarga ko'rinishi. Gap so'z yo'q, murojaat qilib olib ketaverasizlar. Puli 8.5 deyapsiz. 8.5 deyapsiz. Variantga berasizmi? Barterchi. Yo'q, barter. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi aka buni? Yo'q, hali so'rashmadim. Nomeringiz? Nomer az 5 minutdan keyin bo'ladi, hozir qadar. Siz ham opladingiz. Xullas do'stlar, buni ham nomer уже noaniq, просто interesga bilib qo'yinglar. Xo'p, Nexia 1 chi, Nexia 1 Mahmudjon deganlarga. Buni chakalar qo'shib qo'yam reklamaga. Qo'ysang. Telefon nomeringiz berasizmi o'zi? Yili nechchi buni? 98. Kraskasi qayerda? Oldi kapotda bor. Oldi kapotda bor. Yurgani chi aka? Yurgani nima mayli. 80. Qayerdagi mashina? Mashina 72. Qo'qonda o'zidan ekan do'stlar. 280 ming yurgan ekan. Motorlarimiz Sons Trambler motor. Podravniklarni ham mana sizlarga ko'rinishi, holatlari. Motorlar ukam ochilmagan deyapti, ko'rasizlar. Umuman rasxati yo'q. Hadavoy korobkalari chi, yaxshimi aka? Benzindan mashina. Umuman gaz ko'rmagan. Nechta chiqdi benzin? 7 ta do'stlar benzin ichyapti. Mana sizlarga gaz ko'rmagan Nexia 1 da. Pod zakaz akalarim. Xo'p, salonlarchi Mahmudjon deganlarga salonlarimiz aka, простой салон, сиденье чехол, линолеум, полик do'stlar. Pollarini ko'ryapsizlar, ichki salon, patalki qismlari, stoykalarini ko'rib turibsizlar, holatini do'stlar, tonirovkalar qilingan. Bemalol murojaat qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar akalarim. Hamda avtomashina bu tomonlarini ham ko'rinishi chok qismlari. Telefon qilasizlar, kelishilgan holat ukam chiroyli qilib beraman deya. Balonlari mana sizlarga qayerda ko'rinishlar. Orqa tomoni chukam deganlarga orqa tomondan chok qismlari do'stlar, ko'rinishi bu tomondan bo'lsa mana holatlar. Bola deganlarga bola. Qancha buni narxi aka? 5300 kamini qilib tushib beramiz. Variantga, barterga, bankga. Faqat naqdga. Variant bo'lsa jinnatim bo'ladi. 15 yildan keyin bir oyga. Variant bo'lsa? Uzoqda. Ajdan yo'llari bor ekan. 15 km atrof, bir atrofda. Cha uzoq. Bozor qancha qilyapti buni? 48 40. Telefon nomeringiz? 90. Aha. 556. Aha. 0129. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Akalar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz, bemalol murojaat qilaverasiz. Mana, akalar o'z mashinasi. Umuman benzin yurmagan, gaz yurmagan ukam deyapti. To'liq benzin yurgan Nexia 1. Olib ketinglar. Olib ketingizlar. Bu chaki? 2007. Kraskasi qayerda? Teshigida. Bitta teshigida bor ekan kraskasi, yili 2007. Akalar. Sons Trambler. Tekshirtirib olaveradi, hamma yo'lga javob. Motorda rasxod, xadavoy, korobka. Azlashmang, o'ziniki 150 ming yurgan. 150 ming yurgan o'ziniki haloli do'stlar. Aytdim sizlarga, Qo'qonda toza mashina ko'proq bo'ladi deb. Mana akalar. Tegilmagan aka bu sohasiga, bu qismiga, motor qismi, svetlar hamma yo'radnoy. Bu svetlar o'ziniki, hech qayerga tegilmagan, hamma yo'radnoy ukam deyapti. Balonlar mana sizlarga ko'rinishi do'stlarim. Avtomashina tonirovkalar qilingan. Salon ukam deganlarga linolum, chexol, bar, torpeda, magnitofon, rul ichlari mana sizlarga patalki qismlari, stoykamiz ham ko'rinishlari do'stlarim. Bemalol telefon qilasizlar. Kelishilgan holatda chiroyli qilib, moshli qilib. Bu tomonlarini ham mana holatlari sizlarga ko'rinishi do'stlarim. Xudo xohlasa chiroyli qilib kelishtirib, tonirovka, mashina qilib beraman ukam deyapti.
Hafta maşini çoklar ökem de genleri yönelserge çok kısım var dostlar. Tam onların görünüşleri. Narh kanca ki bunun? 6800'den az gün ötüşü biremiz. Variant ki biremsin? Variant yoku, nakka biremiz. Nakka biremiz variant ya. Da verinsem kıber uğramı umarım. Da verinsem kıber uğramız, muhammaz. Bazar kanca kıl yaptı bunu? Ali endi boşta ne yaptı bakalım? Endi boşta ne yaptı bazar? Üyde konu koşunu kımadı mı diyeyim ben de? Soruşmadım konu koşunu. 6000 kıldı. 6000 kıldı koşunlar. Telefon numarası? 90'lık. 90'lık? 292. Aha. 83-65. Böyle ya bazar izbersin. Sağ olun. Hakikaten telefon kılığımız, alakaya çıkıp op getemiz bu. Neksik kimden neksik? Sizden mi? Hikayesi yok hakikaten hakikaten. Bunu çekiler koşup bir mi? Onda. Kimden? Hakikaten ne mi yapsın? Kraskas kıyırdı bunu. Orqa tomonda qanotda bor ekan do'stlar kraskalar. Yurgani chaki 330 ming yurgan akalar 1.6 motor konditsionerlari bilan. Mana. Oldilari pechatmi aka? Motor rasxodlari chi? Rasxodi yo'q do'stlar. Pechat, to'rola balon yangi deyapti akalar. Qayerdagi mashina? Dang'arani mashinasi ekan do'stlarim. Salonlarimiz ana. Ko'ringlar holatini, stokerlarini ko'rinishi, ichki salon, magnitofon, orqa tomon, patolog do'stlar, tonirovkalar qilingan, holatlari yaxshi. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Avtomashina tomondan o'kam deganlarga salonlarini ham ko'rishlari mumkin holatlarini akalar. Yaxshi, balon cho'kam deganlarga mana balonlarning holatlari. Xo'p, bemalol akalarim telefon qilasizlar. Choklarini ham ko'ringlar. Hamma yo'q ukam dokumentalni deyapti. Follari mana sizlarga do'stlar. Bu tomondan holati. Qancha buni narxi? 6200dan tushiradilar. Variantga berasizlar? Variantga. Yo'q, variantga bizga naqd pul kerak. Barterchi barter. Yo'q, barterga ham bizga naqd pul. Faqat naqd pul kerak akalar. Barterga ham yo'q, variantga ham yo'q. Bozor qancha qilyapti aka? Bozor yo'q. Sunas o'rab turdi, endi so'ra. Oshnog'ayni qilmadimi deyman uyda. Uyda qo'ni qo'shni, oshnog'ayni. Yo'q, yo'q. Nomeringiz? 90. 90li. 629. 629. 98-29. 98-29. O'zini egalaridan do'stlar. So'ranglar, telefon qilinglar. Chiroyli qilib, narxini arzonroq qilib beraman demoqda. Aka bozorlar bersin. Sog' bo'linglar. Jentranchi boyga qo'shib qo'yaymi? Rahmat. Yürüp buzu sakin sakin. Olyapsizlarmi o'zlar? Qo'qondamiz jigarlar. Haftan her çarshanba kuni Qo'qonda bo'ladi akalar. Sizdanmi aka bu? Assalomu alaykum. Qandaysiz? Qani boshlaysiz? Bo'ldi aka, boraman hozir. Yili necha aka buni? 99. Kraskasi qayerda? 99 akalar tomdan pasi asvijit bo'lgan. Kaltalari yo'qmi? Oldorqa yaxshimi aka? Oldorqa butun. Sitrlar chechilmaganmi? Yechilmagan. Motor rasxodi yo'qmi? Tramvayor motor, motor rasxodlari yo'q ekan demoqda. Mana sizlarga choklari do'stlar. Gidravlika, antifriz ko'rib turibsizlar avtomashinaning holati. Voy aka, bitta ko'rsatib qo'y balonlarini. Mana balonlar do'stlar, padramliklar. Aka, qayerdagi mashina? Qo'shtepa, benzinga yuradi-ya bu. Benzin, metan gazi bor do'stlar, benzinga ham yuradi. Qo'shtepani mashinasi. Salon mana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Ichki salon, patolog, magnitofon. Stokerlarni ko'rinishlari do'stlar. Bemalol telefon qilinglar. Holatini kelishtirib chiroyli qilib beraman deb. Tonirovka qilingan akalarim va bu tomondan mana sizlarga ko'rinishlar. Kelishtirib, chiroyli qilib, arzon qilib, mushni qilib qilib beraman ekan demoqda. Tonirovka mana do'stlar va orqa tomondan ukam deganlarga chok ko'rinishlar. Temir gaz pollari do'stlar, chok qismlari chiroyli qilib telefon qilurasizlar. Xo'p, narx qancha aka buni? Variantga chi? Narx bo'lsa, to'tib beramiz. Barter yo'llari? Barter bo'lsa, Damas'ga qilaveramiz. Barter bo'lsa, Damas'ga qilaveramiz. Bozor qancha qilyapti aka buni? Endi ko'rishyapti. Ko'rishyapti aka, ma'lumot qilish uchun telefon qilasizlar, murojaat qilaverasizlar. Telefon nomeringiz aka? 91. 91li.
119 45 78 Dostlarım telefon kılamız alakaya çıkıp hop gitmemiz. Pazar izbersin ki? Sağ olun. Hop dostlar devam edemiz. Kaç neki maşiniz? Gettik mi? Eksi 1 mi? Eksi 2 mi? Hay sana. Yılın etçi bunu. 9 kraskası kıyırdı. 40% kraskası bor dostlar. Motor 1.6 iken gidralekaları bor. Gazlar ornatılgan dostlar. Avtomaşina anasılar gibi. Motorda rasvotu yok mu? Ha da bu garopyaları çi? Yapşan. Havas boğazları yok ha? Yürgeni kanca bunu? 282.000 282.000 yürgen. Usitri çi hoca ki geçilmegen mi? Aldı. Ya geçilgen mi? Mas. Mana manosu, mano temiri. Geçilgen. Geçilgen yok ha? Yok bak yemeydi, rasvotları yok. Mana akalar balonları, koruşları mümkün avtomaşina. Kıyırdaki maşina ki? Kokon dozunu ki? Ana dostlar, linonum, polik, tihol, tarpetke, patalki, stoykar ökem digenlerge stoykarını koruyorlar dostlar. Hafta başına, utamondan ökem digenlerge korunuşları, halatları, münacat kılasızlar akiler. Balonlar ökem digenlerge balonlar yani koruyup durupsa, hafta başına halatı. Bagajını, ha boptu, pollar yakışıyor ya bunu. Pulu kanca bunu? 6.000 kamı var. Variant gibi birazsız. Ya variant gibi birazsız. Barter çi barter. Ya barter. Ne demek barter? Yani kim dadır maçısı var, kim dadır damasısı var. Ne ikisi kılamandı kendilerine. Kim dadır kubiltı buluşu mümkün. Pul gerek. Ne meyriz? Telefonum yok. İyi. Onda ne mi reklam akıllı diz? Telefon yok. Ha sizler çatağa gelsinler. Çatağa gelsinler sizler. Şuna kadar keler. Xullas davom etamiz. Qo'qon mashina bozoridamiz akalar. Qani hali brat. 96-yil Nexia 1. Kraskasi qayerda buni? Kraskasi oldingi bedoda kapotda. Oldi kriloda kapotda do'stlar. Balonlarimizni ko'ringlar. Motorda rasvot yo'qmi? Yo'q, motorda rasvot yo'q. Hadavoy korobkalarichi? Hadavoy korobkalari yaxshi. Hadavoy korobkalari yaxshi. Motorda rasvotlari yo'q. Tramblur motor do'stlar. Avtomashina padraniklarini ham mana sizlarga ko'rinishi, choklarini holati do'stlar, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xo'p, usitirlari chaqa yechilmaganmi? Usitirlari yechilmagan, hamma yo'q joy-joyda ekan. Salon do'stlar, mana ko'rinishlari, holatlari, ichki salon, patalok, stokarimizni ko'rib turibsizlar holatlari. Bemalol murojaat qilasizlar do'stlar, tonirovka qilingan. Bu tomondan ham mana holatlari. Kereşirgen havladı. Çırağıyla kılıp bir anını kendilerinde. Polonu bir tek örüp böyle yakı. Yani yakı. Orka tam onlar düşüp hafta maşinlerinin görünüşü. Narkını kança diye hepsi? Dur yarım kamı var. Variant kaçı? Variant ya geliş miyim? Bank kaçı? Geliş hası mı? Bank çöpeşemem. Ben 2000 geç kısa gereken he bank ki. Yok çıkmıyordum hake. Yeni arzalan ne çıkmıyor çıkmıyor. Sizlarga 2000 puli bor, ya? Bank naqdga 4500 kami bor. Bozor qancha qilyapti buni? Bozor aka so'rayapti, aniqmi yo'qmi? Yo'q. Telefon nomeringiz? Telefon nomerimiz 90li. Aha. 306 302mi-da? 306 82 82. Bo'ldi aka, bozorlar bersin, sog' bo'linglar. Jigarlar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz o'zining egalaridan. 4500 kami bor, 2000 puli borga bankini bir maslahat qilsak bo'ladi. Olib ketaverasizlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Zo'r bozor 2 hamda Mahmidjon kani radnoy bratlari, akaxonlari. Bratlar, bugun xudo xolasa Andijon avtomashina bozordamiz. Agarlar videoda bozorni quyi qismidan bu tomondan boshlayman akaxonlar. Nexia'lar view'larini olamiz. Bittadan kak polojon like bosib qo'yasizlar. Yili yangi, eng og'irgi vipskalar, kraskasi toza, rasvodlariga ham javobiga rasvod yo'q degan avtomashinalar polni. Agar obzorlarini qilamiz. Sen bo'lib balonni ham yangi qo'yib qo'yganmisan aka? Yo, xizmat qilganmi? Balonimizcha xizmati bor ekan har holda. Agar necha diskal nimasi? Balonni razmeri nima aka bunda? 15. Yili necha edi mashinamizni? 13-14. Agarlar 13-14, 15 diska balonlarimiz bor. Holati yappa yaxshi. Kraskasi yo'q mashinamiz, ha? Kraskasi toza akaxonlar. Dons akaxonlar. Donsu bu?
Sonu sakinler kondisyoneri bor odan gibrid. Mana motor hodlarimiz ko'rsatib o'taman. Panoramik tomonlari, gazlari bor. Akalar, akkumulyatorlari ham, mana ko'rinishlari, bu tomonlari. Xo'sh, rasodimiz yo'q-a bun tagidan, ha, mana xudo xolasa, rasodlarimiz yo'q. Mashinaga yerdikini. Akalar, avtomashinamizni marhamatli avtomashinasi ekan. Xo'sh, sonu sakinler gibrid. Orqada qulfi bu, bitta ochib qo'ying. Akalar, tomondan ko'rinishlari, yonboshlari. Salonun içiga o'tsak, mana akalar. Marhamatli avtomashinasi. Poliklari bor, linolium qilingan. Bu tomon ko'rinishlari, siniyamizni chexollari bor. Probegi qanchagina edi buni probegi? Probegi qancha buni boy aka? 231 ming chexollar probegimiz bor avtomashinada. Orqasida gazi bor, ha? Akalar, zadniy vid kameralarimiz ham turibdi. Bitta ochib qo'ying aka orqani ham. Orqa tomonda polni ko'rinishi. Xo'sh, aka ma'lumotlar berib o'ting. Qanaqa endi bu nima gap, nima so'z bunda? Akalar, gaz ballonlarini ko'rsatib o'taman. Pastda pollari, lekin zapaska yo'q-a? Zapaska yo'q. Damkrat kulchlari bor. Akalar, nakatchining qattiq diskalari bilan ballonlari bor ekan. Xo'sh, aka. Kelish sponsorda ballon qo'shib berasiz? Shundaymi? Narx qancha endi buni? Narxi 7.5. 7.5 ming dollar kam ko'sti bor. Jindeydi. Jinde kami bor. Variant bank Chanjonga. Dolgeshtiriga. Akalar, dolgeshtiriga kelgan variant banklari yo'q ekan. Kelishib qolsa, ashiga 4 ta ballondan qo'shib berilgan. Telefon nomeri aka? 93lik 653 2249. Sarchan aka savdoingizni bersin. Hamma ma'lumotni oldimmi bundan? So'radim, hamma yo'qda? Hamma yo'qda so'rab o'tdim. Akalar, davom etamiz egalarini. Yer bilan narxini aytib qo'yasim. Yili bilan narxi. Yo'q deyapman, qo'shmaymiz. Yomon bezda qilishyapti. Nimaga telefon qilishyapti? Yili 14. 6800 kam. Aka 6800 dollar kam ko'sti bor ekan. Charchamang aka, savdoingiz bersin. Xo'sh, ana akalar, aytmayman desa ham, oxiri so'rab olamiz. O'zim uchun deb bo'lsa ham. Hozir qo'shamiz aka, qo'shib qo'yaymi buni boy aka? Navbat ketilyapti boy aka. Qo'shib qo'yaymi boy aka? Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Bardan baquvvat. Akalar, Nexia'lar qatorini davom etamiz, egalaridan so'rab ketilaveradi. Stalno yili necha aka buni? 2000. Kraskamiz qanaqa? Kraska 30% kraskasi bor ekan aka. Ular donsa 1.6 mi? Donis 1.6. Oldini bitta ochib qo'ying aka. Rasodlarimiz yo'q maga karbyuratorni hada qo'ydi? Yo'q. Rasodlarimiz yo'q deb aytilyapti. Xo'sh, qancha ko'tarib o'tish kerak? Qani mana akalar, 1.6 motor. Rasodlarimiz yo'q deb aytildi. Kondisioner bormi aka? Yo'q, kondisioner. Kondisioner yo'q. Salon lyuks qilingan. Ust litrlarcha aka. Ust litrlar yechilmagan. Pechada turibdi deb aytilyapti. Xo'sh, mana akalar, panoramani ko'rsatib o'taman. Bu tomon ko'rinishlari, bu tomonlari. Xo'sh, akkumulyator hamma yo'qga javob deb aytayapsiz aka bu tomonlariga. Motor hadovoy, 4 ta yangi ballon. 4 ta yangi ballon, motor hadovoy. Yaxshi, tayrovkasi bor. Shumgacha aka bunda. Polni shumga, patologchi. Agarlar tomlari ham shumga qilingan ekan. Mashina polni shumga deb aytilyapti. Ana, eshik g'ovatlarimiz pastda poligi bor. Linolium qilingan sidiyamizda oldi tomonda beli orqa tomonda belida sidinasida chexoli bor ekan, oldilarda yo'q, zavodski holatda. Probeg chaqa bunda. 400 ming probegimiz bor. Xo'sh, aga variant banki bo'lmagan jonga buni? Bank qilib berishlari mumkin, varianti yo'q. Kraskan qanaqa dedingiz? 30% kraskamiz bor ekan, atak. 1.6 motor mana akalar. Mashina qayerda ki hojiki? Jalaqov. Jalaqov avtomashinasi akalar, mana. Ballon holatlarimiz yaxshi, poli shumka bo'lgan. Damkrat kulchlari yo'q ekan lekin aka. Damkrat kulchlarimiz yo'q. Surogodimiz ko'p hali gaz ballonga. Nechtalik? 100 talik. 100 talik gaz ballon. Juda kichkina turibdi-ku, uzunidami bu? 100 talik gaz ballonimiz bor. Narx qancha ki buni? 5400 dan o'tib beraman. Agar 5400 dollar kam ko'sti bor. Bank qilib olishlari mumkin edingiz, ha? Bank qilib olishlari mumkin, varianti yo'q. Qilishgani bo'ldim aka bugun bozor? Yo'q, endi. Hali xaridor ko'rmadimi? Akalar, hali xaridor ko'rilmadi. Mahalla ko'ychi? Mahalla ko'ylardan so'radi. 52 qilishdi. 52 ga bermayapsiz-da, o'rtacha buyoq-buyoqqa. Bularlar 5200 ga berilmayapti. Ichi ustiga dumalasa berasizmi? Beraman. Ichi ustiga qo'shilib berilgan. Telefon nomeri aka? 33lik 962 5051. Charchama aka, savdoingiz bo'lsa. Aka, anovi hamma ma'lumotni so'radim bundan, ha? Hamma ma'lumotlar so'raldi, so'ralmagan narsalar o'zi qolmadi. Xo'sh, qaysi biri aka?
İli neçi bu ne? 14. 2014. Kiraz ki? Bitti kalanı o, burçayı da var. Ekeler, burtamağında burçayı da, nümayesi de var ha? Orka, burtamağında, yeşil de arkası burçayı da oldu, çaptama kılıyla da ciddi çapet. Ekeler, hullas çaptama kılıyla da bitti petin olsa var eken. Gekin yeşil de o, nümayesi de ha? Yok, orka. Orka yeşil de. Çaptama, burtamağında. Burtamağında, menden burtamağında. Ekeler, menden burtamağında yeşil de burçayı da kiraz kası var eken. Maşinyanı ya burtamağında doğru. Bo'ldi gapi. Aka, uy adashib ketgan joylarni qirqib o'g'inib qo'yaman. Xo'sh, kelasiga necha foiz, uyga necha foiz deb qo'y, foizini. Petno deb qo'yur, 10%. Akalar petnosi bor ekan. 10% ham chiqib chiqmagan deb. 10% ham chiqmayotgani. Xo'sh, kafeda ostin gapirib bering, cho'pachom, qanaqa gap? Rasodlarimiz yo'qmi? Amaki, rasodlarimiz yo'qmi bunda? Yo'q. Rasodi yo'q. Ya bismillah. Akalar mana so'ns dehqonlardan olyapmiz ekan, kapot osti. Dehqonlar mana yuvib ham olib chiqmadi. Qanday bo'lsa shunday qilib olib chiqishadi. Ustidlar almashmaganmi? Hammasi o'ziniki bo'y aka? Hamma yo'q, bechat. Hech kim kurish demagan xullas. Kurish demagan. Probeg qancha bunda? 260. 260 ming probegimiz bor ekan. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Kalpeklarimiz bor. Shumkasi-chi? Shumkasi yo'q. 260 ming probegimiz bor. Salon qismi. Chixollar, pasta polik bor, linonim qilingan. Agar prostoy ha, ko'tarib tushirishlari. Salon qismini ko'rsatib qo'yay polni. Mana, salon qismi. Mashina qayerdiki, doch aka? Bo'taqarani avtomashinasi. Orqa tomondan ko'rinishi. Orqa ochiqmi? Bitta ochib bering. Mana, yana orqa tomondan polni ko'rinishi. Ya, bu benzovakni ochib qo'ydingiz-ku? Bo'ldi, ochildi. Xo'sh. Orqa tomon kapot ostaki xolar diodlar qo'yib qo'yishdi, ochganda yonadigan qilib. Salon qismi kuruchlarimiz bor, damkrat zapaska bor, yaxshi holatda. Pollarimizni ko'rsatib o'taman. Mana kelar. 100 taliga 100 talik temir metan gaz balonlarimiz bor. Suruv godni sali ko'pmi metanga? Ha, 30 yilgacha. Narxi qancha buni, amakijon? 7 dan shu beramiz. Akalar, 7000 dollar kam ko'rsa bor. Variant bank anjonga. Bankdan pul berishlari mumkin, ha? Variant yo'q ata. Qilgani bo'ldim aka bugun savdo. 6145. 6100 bermadingiz. Ustigacha qo'shilsa beriladi, xudo xolasa. Qo'shilsa beriladi. Yil nechchi edi? 14. 2014 oxirgi piskalardan-da bu, ha? Akalar oxirgi piskalardan. Telefon nomer. 91lik 612 82 92. Qarsan aka savdoingiz bersa. Yo'q, bitta Lacetti'm bor. Bo'ldi, o'tamiz aka, sekin-sekin egalaridan so'rab ketilaveradi. Xo'p bo'ladi. Buni so'radik, xo'sh. Gentram qo'shib qo'ydigan akam o'zi yo'q. Egalari qaysi? Xo'sh, qorasini so'raylik, chegasi. Aka qo'shib qo'yaymi uni YouTube ga? Yilini aytib qo'yasizmi aka, narxi bilan? 14. 14 narxichi? 7000 kam. Aka 14 7000 kam bor deyapti. Savdoingiz bersin aka. Xo'sh, davom etamiz. U shampansi kimdan aka? Sizlardan emasmi aka? Yo'q. Egasichi, siz emasmi aka? Egasi yo'q. Nahotki egasi yo'q. Sizda emasmi aka mashina? Shampanski egasi yo'q. Xo'sh, egasi bordan so'rab ketilaveradi, hurmatli obunachilar. Nahotki bittasi ham egasi yo'q bo'lsa, donst qo'shib qo'yamizmi hoj aka YouTube'ga? Reklama qilib qo'yaymi hoj aka? Yil necha aka mashinamiz? 13. Kraskachi. Toppa toza. Petmo ham yo'q aka, xudo xolasa. Akalar, 13 toppa toza petmosi ham yo'q. Probegchi. 277 aka qoldi, probegimiz bor. Donsa 1.6 aka. 1.6 motor, konsenerlar bor. Gidravlik konsenerlarimiz bor. Aka, kapot osti qanaqa? Cho'pachom so'raymi yo'qda? Rasodlari qanaqa? Rasod yo'q. Rasod yo'q. Umuman rasod yo'q. Olinadimi, ilinadi? Agar rasodlari yo'q deyilyapti, old tomondan polni ko'rinishini ko'rsatib qo'yaman avtomashinamizni. Kraska ham buzilyapti, ash petno ham yo'q ekan. Motorni ko'rsatib o'tay. Rasodi yo'q deyapti-yu buni. Gidravlik tomonlari hamda gazlari. Luks konditsioner, konditsionerlar bor ekan avtomashinamizni. Bu tomonga girkasini olib qo'yamiz aka, xolalar, ko'rinishi. Ust litrlar. Xo'sh, qanichi balonlari, kalpeklari bor. Aka, ust litrlar yechilmagan, xudo xolasa almashmaganmi? Tayrovkasi bor ekan. Shumkachi? Polni shumkami? Siniyamizning chixollari bor ekan. Poligi bor, linonim qilingan. Kelar orqa tomonga. Polni shumkurilgan ekan eshiklarga ham. Aka, orqani bitta yozib qo'ying. Xo'sh, orqa tomondan ko'rinishi. Balonni ko'rsatib o'tdim, kalpeklarni ko'rsatdim. Kapot ostini ko'rsataman. Gaz balonlari 100 talik ekan bo'y aka. 100 talik. 100 talik shumka qilingan.
kuluçları var ki onlar bana. Demokrat kuluçlar. Andijon qayerdan aka, aka mashina? Izboskandan avto mashinasi. Narxchi bor aka buni? 7200 kam. Agar 7200 dollar kam ko'rsa bor. Variant bankiga Andijonga? Jo'natdi. To'lashtirgan. Agar to'lashtirgan. Bozor qilgani bo'ldimi aka bugun? Yo'q, endi. Agar hali bozor qilinmayapti. Telefon nomer aka? 93. 93li. 689. 3377. Charchamaga savdoingiz bo'lsa. O'sha akalar davom etamiz, egalaridan so'rab ketilaveradi. Egasi yo'qmiga akalar buni? Qo'shib qo'yamiz makin. Mokriy asfalt deyman aka buni. Mokriy asfalt. Birinchi bozor chiqishi buni? Birinchi bozor. Xolos, akalar birinchi bozor chiqishiga mokriy asfalt. Yil nechchi buni? 13. 2013. Klassikachi. Klassika kapot bilan qanotni ustida bor. Bu tarafda yo'q. Akalar ustida bor ekan. Kirlovda dedingizmi? Ha, kirlovda. Kirlovda bor ekan. Ustidlari o'ziniki, almashmagan. Ichlari pechat, hamma yo'q. Ichlari pechat 1.6 metr ekan, xolalar. Mana, kapot ostini bir qadar ko'rsatib o'tay. Padravniki tomonlari, bu tomon. Mana yorilganmi, yorilmaganmi so'radingiz-da, obunachilar. Nima qilding? Shunga qilding. Shunga qilingan, o'z kamerada menday qaratsa ham ko'rinsa kerak, yorilgan, yorilmagan, ha? Ko'rinadi. Ko'rinadi, yaxshi. Akalar mana akkumulyatorlarni ham ko'rsatib o'tay, bu tomonlardan balonlarimiz yaxshi holatda, yappa yangi kalpaklari bor. Xo'sh, razmer nechaki? 15. 15 razmerlari. Shumkasi buni? Shumkasi bor. Shumkasi bor. 4-5 yoki polnimi? Ha, yo'q. Boshqa joyda kraskan. Yo'q, shumka. Polni qilingan? Hamma yo'q, polni qilingan. Akalar polni shumka qilingan ekan. Xo'sh, navorot mehr berilgandan aka bu. Tayrovkasi bor ekan. Salon qismini ko'rsatib o'taman. Pol tashashibdi. Ko'rishingni. Xo'sh, nimasi bor ekan? Linonim qilishibdi. Sizning yozgi chexol qo'ymabsiz-a bitta? Ha, o'sha chexoli bor ekan, olib tashadi. Chexol. Bu Sidiniya o'zinikimi? Sidiniya o'zinikimi? Sidiniya o'zinikimi? O'zinikimi? Ha, o'ziniki. O'ziniki. Probegimiz qancha bor aka bunda? 328. 328 ming aka, hozir probegimiz bor. Xo'sh, o'r ichaklarni ham ko'rib ko'rsatib o'tdim. Boshqacha ichak qo'yib qo'yishgan ekan. Shunkalar, shunkalar bor. Ashibkalar. Ashibkalar aka, mana polni ko'rinishlari, mo'lardan qo'yishib, materiallar tortib qo'yishgan ekan. Yaxshi. Mashina qayerda kim aka? Bitta ochmang orqasini. Marg'ilonda avtomashinasi aka hozir. Mana bu tomon ko'rinishi. Arshikalarni orqaga ham qilgan ekansizlar-da, ha? Akalar orqalarga ham arshikalar qilib qo'yishibdi. Xo'sh, gazini ko'rsatib o'taylik endi buni bitta. Urib ber. Ochilmadi, aka? Kalitkami? Bo'laveradi. Mayli, kaliti yo'q bo'lsa ham, mayli, ochilmasa ham. Akalar bu tomon ko'rinishi. Ochildi. Xo'sh, akalar, mana. Ye, bu nima bu? Chexoli bor. Shop tashlandi, kirroq ekan. Ha, akalar, znach chexoli bor ekan. Yuvish kerak ekanda buni znachda. Akalar, bitta yuvib olasizlar ekan. Gazi yo'qmi mashinani? Gaz propanmi? Nechtali? 48-tali. Akalar, 48-tali propanlarimiz bor ekan. Fol holatlari mana. Polni ko'rsatib o'tayapman. Polni gaziga qancha yuryapti ekan mashina? Polni gazga 250 kilo bilmayman, sinadan o'tkizgan. Agar suvni o'tkizmayapti, 250 yurar ekan xolos premierni. Kecha olinibdi. Tirichilik, mashina tirichilikda. Narxi qancha desiz aka? 6200 dan chipcha o'tib beraman. Agar 6200 dollar kam ko'sti bor. Xo'sh, variant bankiga Andijonga? Faqat naqd. Ishlariga. Agar naqdiga sotilar ekan, notariusda pul sanashga. Telefon nomer aka? 90565 4 2. 22-22. Charchamaga savdoingiz bo'lsa. Bratlar, davom etamiz. Andijon avtomashina bozoridan egalaridan so'rab, Nexi 2 Donson. Qayerda lasetdi? Aytib qo'ying, qo'shib ketaman buni ham. Yil nechchi buni? 9 kraskachi. Ushbu detalida 5 no bor. Mana shu yerdacha. Mana akalar, 5 nolarni aytib o'tyapti. Mana mana shu yerda. Arqa eshigida kalinkasini tagida. 3-chi detal arqa eshigida, kalinkani tagida. Eshigi tagida. Eshigi tagida aka xollar. Petnosi bor ekan. Kapot Bru 8 mi bu? Bru 8. Akalar, Bru 8 ishlab turibdi motorlarimiz. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Diskalari bilan bor. Xo'sh, ABS bor-a buni? Bor, bor. ABS-lari bor. Akalar mana. Oldilarni ko'rsatib o'taman. Kapotlar yechilmagan. Gazlari bor, aka? Gazlari bor. Yelkur akkumulyatorlar qachon qo'yiz akkumulyatorni? Yangi. Yangi qo'yishdi. Akkumulyatori bitta nima atmoqchi? Nima? Bitta slabiroq. Slabiroq. Yangi qo'ydim deyapsiz buni. Turishi yangi yo. Hammanda mashina. Shunaqa. Bitta ishga, ammo bitta zaryad qilib olish kerak. Motor rasodlarimiz yo'maga samigilaringiz? Yo'q, motorlar jim. Jim, xudo xolasa. Rasodlarimiz yo'q. Yo'q, yolg'on gap. Toppa to'g'ri aka.
90 kelik. Sidinya rozakalar zavodski holatda, poligi bor, lekin linoleum qilinmayapti. Eshivotlarning spolni ko'rinishi. Probeg qancha edi bunda? 350 000 probegimiz bor. Savol. Kanserlargacha ishlaydi. Gazlari bor ekan. Arqasini bitta ochib bering bunda. Boyga tayrovkasi bor ekan orqada. Bu tomon ko'rinishlari polni. Ana. Linoleum qilinmayapti lekin mashina. Poliga bor ekan, linoleum qilinmagan ekan. Gaz balonlari. Surov godimiz ko'p hali. Yangi. Yangi. Akela, zapaska ham yangi yu, ha? Zapaska balonlari yangi. Pollarimizni ko'rsatib o'tdim, dam kiratlari bor. Xo'sh, qo'shimcha ma'lumot aytavering, boy aka, nima gap? Nima so'z yana bunda? Qayerdiki o'z mashina bu? Marg'ilondiki ekan bu ham, aka xolar, pulti bor. Xo'sh, narx-navosi qanaqa buni kelishirish yo'llari, boy aka? 7,5 ming deyapmiz, jitchib cho'tib beramiz. 7,5 ming dollar kam ko'sti bor. Jitchib. Variant bank yo'q aka bunga. Turga shtirik deb yo'q. Telefon nomerini qaytarib qo'ying. 565-4-2. 565-22-22. Nechilik kodi bilan? 90-lik. 90-lik kod bilan akalar, davom etamiz. Yaxshi, savdoingiz bo'lsin, nega charchamang. Xo'sh, buni so'radingmi, so'ramadingmi? Stalnoyni. Aka qo'shib qo'yaymi YouTube'ga? Hojiga qo'shib qo'yamizmi? Qo'shib qo'yamiz YouTube reklamaga. Yo'q, nima qilmay qoring. Qo'shmay qoringmi? Qo'shmay. Sotilib ketadi, xudo xolasa. Xudo xolasa. Yilini aytib qo'y, narxi bilan buni. 13-7000 deyapmiz. 13-7000 deyapmiz. Sog' bo'ling, charchamang aka. Xo'sh, akalar, qo'shayman deganini egasidan bir qator so'rab o'tib keta olamiz. Bizdan nima ketdi? Qorasichi donus. Qo'shib qo'yaymi buni boy aka YouTube'ga? Reklama qilib qo'yaymi, qo'shib aka YouTube'ga zvezda qilib qo'yamiz mashinangizni. Bo'ldi. Yil necha o'z mashinangiz? 2008. 2008. 1.6. Lux kondisioner mi bu? Yok, kondisioner yok. Kondisioner yok mu? Lux lekin bu ha? Lux kondisioner yok. Kraskasi qanaqa mashinangizda? Kraskasi bor. Kraskasi bor. Necha foiz deb? 50%. 50% kraskasi bor. Qayerdagi mashina? To'raboddan, Do'stlikdan. To'raboddan, Do'stlikdagi. Bo'sh kartalari yo'q aka, strashniy buni? Yo'q. Kartalari yo'q. Bo'sh, rasxodchi bunda. Ochiq aka. Ya bismillah, rasxodi yo'q mana akalar. Gap sport bilan 1.6 holatlari rasxodi yo'q deb aytilyapti. Panoramikalarni ko'rsatib o'taman. Akkumulyator holatlari va ustidalar alishmagan aka, o'ziniki mudolasi. Almashganmi? Ustidalari almashgan. Balonlarni ko'rsatib o'taman. O'rtacha holatda kalpiklari bor. Xo'sh, 4 ta balon bir xil bo'y aka. 4 ta balon bir xil. Tayrovkasi bor mashinani. Bu tomon salon qismi. Sizning nechi qo'llari yo'q. Poligi bor lekin linoleum qilingan. Eshik holatlari. Shunga bo'lmagan mashina? Shunga yo'q u. Oldida bormi yo? Yo'q ekanmi? Shungasi yo'q u. Mashina dehqonchilikmi o'zi? Orqani esib qo'y. Dehqonlarda avtomashinasi. Xo'sh, qanichi? Mo turami o'zi. Turibdi-yu. Ya bismillah. Akalar, balon holatlari. Pollari yaxshi holatda. Nima shunga ham qo'yishgan ekan, gaz balonlarimiz bor. Xo'sh, akalar. Narxchi buni. Shep narxnavosi. 5,5 ming kami bor. 5,5 ming kami bor. Variant bank Anjonga ishtirganmi to'lki? Akalar 5,5 ming dollar kam ko'rsatib bor, to'lki naqdga ekan. Telefon nomer aka? 90-lik. 540-21-29. 540-21-29. Charchamang aka, savolingiz bo'lsa. Akalar, davom etamiz. Andijon avtomashina bozorida Nexus 2lar qatoridan egalaridan so'rab ketyapmiz. Aka, sizlardan emas ekan bu. Assalomu alaykum. Qo'shib qo'yamak YouTube reklamaga. Dons. Donsmi bu? Sons Tramlyor. Sons Tramlyor ekan, aka xolda. Rangi qora. Kraskacha aka bunda. Avshit qo'y. Avshit akalar, mana motorlarni ko'rsatib o'taman. Sons Tramlyor. Xo'sh. Asishit bo'lgan aka, polni bo'lganmi? Polni asishit qilingan. Panoramikalarni ko'rsatib o'tay. Mana akalar. Doma ko'rinishlari. Ko'rinish. O'zi kaltaylari yo'q aka mashinani xudo xolasa. Kaltaylari yo'q. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Kaltaga mana shu yerda bor. Olas. Kaltagi bor. Kaltagi bor. Mana shu yerda, ha? Krilo alishgan. Krilo alishgan ekan, kaltagi mana shu yerda bor ekan aka xolalar. Xo'sh, balonlarimiz 4tasi bir xil aka. Tayrovkasi bor orqada. Salon qismini ko'rsatib qo'yay chiqani. Xo'sh, mana akalar, sizning ham chi qo'llari yo'q. Poliglar qiling, tashlangan, linoleum qilinmagan. Probeg chaqa bunda. 591. Agar 591 ming probegi bor ekan. Xo'sh. Yaxshi. Qanichi? Orqa tomon ko'rinishlari. Polig bor ekan. Orqasida ham. Akalar, hozirgina ochiqmi, yopiqmi aka? Xo'jabot tomonini. Bitta ochib bering, bitta orqa tomonini.
Aka adashmasam mana akalar. Gel zapaska balon. Bormi uyda? Zapaska berishar ekan, kuluchlari bor. Nechtalar 100 talikmi? Surok godnus ko'p aka hali bunga. Surok godnus ko'p. Narxchi bor aka buni. $5,500 akalar kam ko'sti bor aka. Nexia aka hollar sons. Xo'sh, mana akalar, polni ko'rsatib o'tdim, yana bir qor ko'rsataman. Svarga tekkan ekan gidravlikasiga. Ko'rmagan ekanman boy. Ha. Keyin atkechmaydi kaltaga ham bor ediz, ha? Kaltaga ham bor deb aytildi. Xo'sh, so'ragani bo'ldim aka buni bugun. Qancha qilishdi? Yo'q, hali so'rashmadi. Mahalla ko'ychi. Mahalla ko'ym so'ramadi, endi bugun chiqdim. Variant bank Anjonga. Yo'q, naqqa. Ishtiriga. Beraman deganingiz qanchaga? Ko'ngildagi narxlar tugib chiqqan. 5000 ga beraveramiz. 5 ga? Agar beraman deganingiz 5000 ekan, telefon qilsa yana plusimizni gaplashaverasiz, xudo xolasa, aka. Telefon nomi 99602-0218. Tarjima aka, savoz bo'lsa. Xo'sh, akalar, yana qo'shamiz egalaridan Nexus 2 larni so'raymiz. Shep sizdan emasmi? Qo'shib qo'yaymi YouTube'ga? Narxi nech pul o'zi? 7000. Yilichi? Agar 15 ta 7000 deyapti, savoz bersin, aka. Xo'sh, 15 ta 7000 deb aytilyapti. Qo'shib qo'yaymi, aka? Stalnoy. Nima sonsimi bu, donusimi, shepim? Sons. Gibrid 1.6. Yo'q. 1.5. 1.5. Akalar 1.5, 1.6, 1.5. Sons gibrid deb aytilyapti. Yil nechchi? Konditsioneri bor, hamma yo'g'i bor. 2014. 2014. Yurgani 135 000. 135 000. Akalar 2014 135 000 yurgan ekan. Kapitalni so'ramayman, so'ramayman, aka. Rasudlari yo'qmi kapitalda, xudo bo'lsa? Go'zal holatda. Go'zal. Bir qarichgina kraskasi bor. Bir qarich kraskasi bor. Bu rolni nimanigini qo'yib qo'ydingiz, aka? Malibu. Malibu rol mana akalar. Eshiklar shunka. Nimalar ishlaydimi-aka? Hamma yo'q ishlar, ishlamaydigani yo'q. Hammasi ishlaganki, hozir ishlamaydigani yo'q ekan. Xo'sh, telefonlarga ham ulanar ekan, bemalol. Ha, ulanaveradi. Bemalol ulanaveradi. Xo'sh, richaga ham boshqa qo'yishgan ekan. Pastdagi polik ko'ryapman, linoleum qilinishibdi. Eshik holatlarimiz. Qayerdagi mashina shep? Shahrixon. Shahrixonniki. Xo'sh. Salom orqa tomondan ko'rinish. Kraskasi nima deysiz? Bir qarich? Bir qarich u kirilosdagi. Agalar bir qarich kirilosda kraskachasi bor ekan avtomashina. Mana. Shunkami? Eshiklar shunka polni. Yaxshi, meydan qirib olibsu. Orqa bu yerni qirib olib. Ochib qo'ying orqani. Akalar, orqa tomondan ko'rinishi. Ya bismillah. Xo'sh, orqa kapot osti 100 talik temir metan gaz balonlari bor, ko'ryapman. Aptechka bor. Aptechka nima bu? Aptechkasi bor. Zapaska bormi yo'qmi aka pastda? Zapaskasi yo'q. Xo'sh. Surok godnus ko'p hali? Surok godnus ko'p. Narxchi buni shepim? 7.5 ming Amerika deymiz, kelishtirib beraveraman. 7.5 ming akalar kalboshdan, ha? Akalar 7.5 ming dollar. Asha Amerikanski kalboshda akalar pulini berasizlar aka. Atak kam ko'sti bor, undan ham, undan ham kam ko'stlari bor. Anjonga variant banki bormi aka? Yo'q, yo'q, naqd. Yo'q, akalar variant naqd puli. Variant bilan bank yo'q ekan, faqat naqd pulga savdosi bor ekan. O'ziga o'xshagan normalli bolaga arzon qilib berasizmi aka? Arzon qilib beradi. Telefon nomer aka? 95 028 37. Charchamang, aka, savdo bersa. Hurmatli obunachilar, bugun xudo xolasa Andijon bozorida bo'ldik. Agar Nexia 1, Nexia 2, 1.6, 1.5 gibrid. Hey, akalar, hammasini xullas suyumkasini qildik. Lak bosib bersizlar, akalar, qo'llaringizcha harakat qilyapmiz. Akalar, padishcha qilyapsiz, lak pak bosyapsizlar. Borlarga shukr, charchamang, akalar. Videoni o'chiraman, akalar. Xayrlashaman, lekin uzoqlashmayman. Hali videolarimiz ko'p, hali videolari ko'p olamiz. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz, akalar. Bizdan likeslardan har kuni bozorlarga chiqib narx-navolarni ko'rsatish bizlardan, akalar. Sog' bo'lasizlar. Reklamaga e'tibor bermaysizlar, reklama tirikchilik. Anjondamiz, o'y. Evet, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Zo'r bozor 2 hamda Mahmudjon kanalining radnoy bratlari, akaxonlari. Akalar, videoni bilmadim yoki Zo'r bozor 2 yoki Mahmudjonda chiqishi mumkin. Agarlar qaysi kanalda chiqsa ham, chotki qilib narx-navolarni egalaridan so'raymiz. Andijon avtomashina bozori turibdi, akaxonlar, o'zlar bildinglar, o'sha turishidan. Bu to'g'ridan mana adirlarni olib qo'yapmiz chiroyli qilib. Akalar, mashina bozori Damas loqotordan videoni boshladik. Yaxshi o'tiraversizlar, bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalga obuna qo'yasizlar. Sizlar bilan bugun xudo xolasa Zo'r bozor 2 kanal admini Muhammad Ali pul narx-navolarni so'raydi. Aga charchamayapsizmi? Mashinamiz yili necha endi, xudo xolasa? 18-19 aka. 18-19 akalar. Damas 2 o'rdak, rangi oq, kraskachi? Kraska kapalagida bor. Tayrovka qilinibdi, orqalar tayrovka qilingan. Kraska kapalagimiz bor. Boshqa joyda yo'q aka? Necha foiz deb bu?
Bilmedim. 5% mi, 4% mi? Klas keçesi bora gerek eder. Kapanıydı. Razmiyerlerimiz ona ki. Yapma yenge balon. Tut tas bir kıl haki. Tut tas bir kıl. Tayin rufken ayıttı bittim. Prabek bağım bunda. Prabekimiz bu. Kança? 158 mi? 160 binge yakın. Lekin tabloda 158 mi? Kekola prabekimiz bu. Hoş. Akem taşap. Pol iki taşap koyuptu. Linonu koyuptu. Sizinle çikollarda. Takıp koyuptu. Çıralı kılıp. Salon kısmı. Ana. Polnik görünüşü. Xo'sh, akalar, chixol oldida bor ekan, xolos. Orqa sidinglarda chixollarimiz yo'q. Xo'sh. Agar rasodlarimiz yo'qmi? Korobka, motor, xadavoy. Gapga javob ber, xudo xolasa, rasodlarimiz yo'q. Orqasida mashina yo'qmi? Bitta ko'rsatib qo'y, o'tib poli bilan chokini. Poli bilan chokini aka xolalar ko'rsatib qo'yaman. Ya bismillah. Agar orqasida mashina yo'q bo'lsa, ko'rsatib ko'ramiz, nima ketdi? Salon qismi. Maladoylar uchun ikkita kengvol katta kolonkalarni qo'yib qo'yishibdi. Ustidiri qayerda aka buni? Ustidiri yo'qmi? Premoydanmi? Akalar, ustidiri yo'q ekan. Kengvol. Kengvol original edizmi aka? Originali. Mintali. Choklarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'sh, mashina qayerdiki boy aka? Shahar. Andijon shahri. Andijon shahri semeshkan avtomashinasi. Xo'sh, so'ramagan narsam qolmayapti aka. Narx navosi, telefon nomeringiz qolyapti. Narx qancha buni, shep? 8500 dolar kamp köstü bor. Variant bank Anjonga shaharda o'ziga bormi aka? Shaharda o'ziga bor. Anjonga. Krediti ham bor aka. Yana bo'lmasa. Akalar mashinamizni krediti ham bor ekan. Xo'sh, shtiriga kredit pritidan uzib beraman deganingiz qancha aka naqdiga? 8000 o'tib beramiz. 8000 kam bor. Uzib olaman desa qanchaga berasiz? 5800 dolar. Agarlar uzib olaman desanglar 5800 dollarga avtomashinani sotar ekan. Telefon nomer aka? 97li 332 2090. Charchamaga savol qo'ysin. Agarlar mashinani variantini so'ramadim, sababi itak krediti bor ekan. Shuning uchun valaki deb ketishi mumkin. Mavzu cho'zilib. Xo'sh, davom etamiz. Xo'sh, egasi bormi ekan bu akalar buni? 2020. Agarlar 2020-yil ishlab chiqqan ekan, old tomondan ko'rinishi. 4ta 1 nomer, 3ta 1ni qo'shib berasizmi? Ha, bitta 1 bor endi, lekin. Ana bo'lmasa, akalar, nomerni ham qo'shib berib olar ekan, ey. Nomer turishi o'z mashinadan qimmatda, mana shu turishi bor-ku. Ha, shunga deydim. Xo'sh, kiraska nima deydi bunga? Petno ham yo'q deymi? Rextopka ham yo'q. Akalar, petno rextopkasi ham yo'q ekan. Gapga javob. Libo ustasini olib kelsin, hali farpardan tushirib olsin, akalar, lazerga savolasizlar ekan, mashina chista chiqar ekan. Xo'sh, probeg qancha uringiz aka bunda? 127 ming probegimiz bor ekan. Mashina qayerdiki? Piyospayaniki, Anjon shahriniki. Akalar, kalpeklarimiz bor, balonlarimiz yaxshi holda. To'rttasi bir xilmi? To'rttasi bir xil. Akalar, kira qilmagan. Ana bo'lmasa. Salon qismi. Sizga chixol qo'ymayapsizlarga. Polik tashlabsiz, linoning qisiz. Shu chixol qilmayapsizlar, boy aka? Akalar, 127 ming probegimiz bor ekan, gapni sport bilan ko'rsatib o'tdim. Bonusiga kelishib qolsanglar, nima qo'shib beraman dedingiz? Chixol. Agar bonusiga chixol qo'shib beraman deyapti. Tayrovkasi bor ekan. Mana. Odam o'tiribdi-yu bu yerda. Savdo bo'lmayaptimish qilib. Bo'l. Zadniy vid kameralari bor. Agarlar savdo bo'lyapti deb o'ylabman. Yaxshi, unda bu tomondan ko'rsatib qo'yamiz. Xo'sh, shunga qilingan ochiq joylari bor. Yaxshi holatda choklari. O'zi yili yangi-yu bu choklarni ko'rsatishdan hojat yo'q, lekin bir qator bizda nima ketdi? Obunachilar xizmatidamiz-ku. Aytaman, lak bossinglar akalar, kerak bo'lsa mashinani tagiga o'tirib olib, gaz ballonlarini ko'rsatib ko'raman. Xo'sh, rasodimiz yo'q bo'y aka buni? Yo'q. Qancha narxni olsa haqida gapiring. Puli arzon buni. Arzondan. Kami bor. 8600. Kami bor. O'ziga o'xshagan yaxshi normal bolalar bo'lsa, arzonroq berasiz, bilasizmi? Variant bank chekan jonga. Hamma yo'q bor. Hamma yo'q. Qancha bilan berasiz? Keltirmoq lozim vaqtiga, oyiga qarab kelishib. Oyiga, yiliga qarab, a? Bu yoq bu yoq primerni 4000-3000 bilan chiqqanchimi? Ana bo'lmasa, hurmatli obunachilar, videoda boshda mana, tembol videoda boshda sizlar uchun 4000 dollar dedingizmi? 4000 dollar dedingizmi? Agar 4000 dollarga hurmatli obunachilarga Damas topib qo'ydim, Andijon avtomashina bozoridan. 6 oydan 1 yilgacha variantlarimiz bor mashinamiz. Telefon nomer. Mana olam, bitta aytaman. Agarlar, bunisi ham bor ekan, boy ekan-da. Haqiqatdan boy ekansiz-da, ha? Ha, kerakshi. Damaslarni bosib olibsiz, bu tembol yangilardan. Yil nechchi buni? 2021 bu. 21, kerakki. Toppa toza. Xo'sh, nimasini so'ray aka buni? Xadavoy, korobka. Ha, buni shunkasini so'ray, buni shunga. Yana bo'lmasa, akalar, yangilik. Qish yaqin. Kunlar sovuyapti. Qo'lga zop qo'yganman bunga. Eshiklar shunka bo'lgan ekan, sovib o'tmaydi. Yangi qo'yildi. Yappa yangi kalpeklar ham bor. Xo'sh, nima qildim dedingiz? Chixolni qo'yibsiz, ha? Chixolni bor ekan, poliki bor, linon ham qilingan. Probekchi. 8000.
128 metrelik probegimiz var. Hoş. Bu ya bence şahırınki. Tayyarovki var ki orkaki. Gelini iyi girmedi de bana. Eşiyle yapılışını kayla. Akiler. Etmar bir ağız. Tırs. Şunki bir gün de ha? Tırs. Udar açılıp udar yapılıyor. Ay Allah'ım. Hoş. Akiler. Şimdi maşinlerini borçak yapıyorum. Sırası kamyelerin bankalatı var mıydı? Vakti oraya yapsan narşı kötü ağırıp endi mehri berilgan, mehri berilgan deymiz da. Yangi nomer qo'yib qo'yibsiz-da, shtrix kodlar bilan. Xo'sh, hali o'yladi so'radim pulni. Narxicha aka buni. Narxi 8600 jin ekan bor. 8600 kam ko'sti bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi aka, sir bo'lmasa? 82 qilishdi. 82 ga bermadingiz. Bu ham varianti bor. Oldi oydan 1 yilgacha. 4000 puli bo'lsa. Akalar, 4000 puli borga 6 oydan 1 yilgacha variant qilib bergan ekamiz. Telefon nomeri endi ayting aka. 945 66 31. Charchamay aka, savdoingiz bo'lsa. Shtrikka berib yoraman deganingiz qancha? Aqlo orsan. Tochka finishini aytib qo'ying buni. Bo'lmaydi bozor u. Bozor, otang bozor, onang bozor. Pas aytgan ham xaridor, baland aytgan ham xaridor aka. Telefon nomeri olindi. Charchamay aka, savdoingiz bo'lsa. Xo'sh, akalar qayerlardan so'rayapti yana mana. Xo'sh, xojaga qo'shib qo'yaman buni. Narxini aytib qo'yasizmi? Ha. 8200 dollar kami bor. Yil nechi? 18 toza, ha? Nomer qo'ymaysizmi? 91 5006. Agar 90211 5006 5004 telefon raqamiga telefon qilinsa. Xo'sh, kelasiga toza desa buni variant yo'q banki. Variant banki yo'q aka, xolalar, mana. Ma'lumotlar aytib o'tdi, telefon nomerini aytib telefon qilaverasizlar. Xo'sh, savdoingiz bersin aka. Agar haligi erikadigan akaxonlar bor, ular qo'shimayotib telefon nomerini aytib qo'yishlari mumkin. Ularni pulni mashinasini obzor qilmaymiz-da, buraqiz gapini eshitib, narx-navosini aytib qo'yamiz. Hozirga qo'shib qo'yaymi? Mana qo'shsiz. Necha aka mashinamiz edi? 14 kun 5. 14 dekabr chiqqanmi? Bunisini bilmayman, men ham olganman. Dirkas 15-da. Dirkas 15. Xo'sh. 185 ming yurgan, kraskasi toza. 185 ming yurgan kraska toza. Petmo ham yo'q. Rextopka ham yo'q. Yo'q, chaqa chuqa bo'lishi mumkin. Agar xullas dehqondan mashinani olyapman ekan, syomkasi, balonlarimiz yap yangi holatda to'rttasi bir xilmi? 13 diskka bo'lgan. Bir xil to'rtta balon, ha? Yap yangi holatda old tomondan ko'rinishi. Qayerdiki mashina? Chinobotniki. Tayrovkasi bor ekan, eng qizig'i. Poligi bor, minoning bor. Siyamizda bitta chixolkam, ha? Bitta chixolkam qo'yib olasizlar endi. Kelishib qolsangiz qo'yib bermaysizmi chixolam? Palarkasiga. Bu bunaqa sharoitlar yo'qmi yo'sizlarga? Salon qismi. Bunaqalari kelisha olmayekan. Lilonlari yaxshi holatda. Siyamizmi ha? Lilonlari. Kiraga yurganmi aka mashina? Bu kiraga yurmagan mashina. Akalar, siyini ezilmagan, kiraga yurilmagan deyilyapti. Yaxshi. Sizin yani halatını görüp soruyor hep bende. Orka tamamından görünüşü. Şuna batı hafta makinası. Ya bismillah, motor işle bir atıttı. Gazı var, gaz gebezini yürüyordu. Gaz gebezini yürüyordu, salon kısmı. Lino olayım. Akele, polları yakış halatı, yargıda bir atıttı. Eline çiziyorsa yigirme. 14-15. Yani o mesela. Sıfat vit, yigirmenin biri yaptı. Hürmetli abonacılar. Sotuvchi o'zi eshitmasin, narxni baland qilib yubormasin yana. Xo'sh, aka. Narxini so'rashdan oldin bitta aytib qo'ying buni. Variant banki bormi anjonga? Yo'q, yo'q. Shtrigami faqat? Pastdagilar lisensiya qo'yib qo'yishgan ekan. Shtrigi qancha bu? 7500 kam ko'sti bor. Agar 7,5 ming dollar kami bor ekan. Xo'sh, bermaganingiz qancha bo'ldi, sir bo'lmasa, shepim? Hozir endi mahalla ko'ychi yoshni og'aynlar qilishmadimi? Mahalle köy biladigan holat bo'lmadi. Aytmasdan olib chiqibsiz-da, ha? Telefon nomer. 99lik 303 68 60. Charchamay, shep. Savdoingiz bo'lsin. Xo'sh, hojaga qo'shib qo'yaymi buni? Assalomu alaykum. Shep, yutga qo'shib qo'yaymi? Olib ketsa kerak, bilmayman. Ketishdi. Narx qancha o'z mashinangiz? 8800. Yenichi? 20. 20. Telefon nomerini qo'ymaysizmi? Yo'q. Savdoingiz bo'lsin. Xo'sh, akalar 8820 deyilyapti. 20-yil 8800 dollar kam ko'sti bor deyilyapti. Telefon nomer qo'ymadi. Shep qo'shib qo'yaymi YouTube'ga? Qana bo'lmasam, adashmasam, variant bor shekilli buni? Bor, bor, ashu bank belloradan, kapital bank. Banklari bor ekan lekin, akalar, mana. Polni ma'lumot. Damasimiz 20-yil ishlab chiqarilgan,
Narx navosi tan narxi 8500 dollar kami bor. Probegi 66000, 67000ga sal qopdi. 67000 deb o'ylaylik probegi bor. Pozitsiya yo'q, itak Damas 2. O'rdak, kraskasi petnolari bor. Nechta petno? Mana akalar, gapni spoti bilan, mana. Petno listagida. Xo'sh, nimasini so'ray yana? Benzin, gazi bor ekan. Naqd variant banki 2700 dollar bilan chiqar ekan-a? Xo'sh, oyiga tel nomer oyiga 3 million 115 ming so'm agar bo'lar ekan. Ol tomondan ko'rinishi. Xo'sh, aka buni hozir shunda kredit yo'qmi bir bankda? Yo'q, yo'q, qilib beramiz. Agar bankdan chiqsa premiyada shunaqa to'lov bo'lar ekan-da oyiga. Tushunali. Atak turishi naqd pul-a? Agarlar naqd pul yozilgan, xohlasa bank ham qilib berishlari mumkin ekan. Xo'sh, nimasini so'ray buni? Hadovoy karok motor qanaqa? Chotki bo'lmaki? Chotki balonlarni ko'rsatib o'taman. Kalpeklari bor, tayirovkasi bor. 13 diska balonlari bor. Chixol yo'q sidiniyada. Polik bor, linoleum qilingan. Gap spoti bilan 67 ming probegimiz bor. Xo'sh, shumkasi yo'q-a? Shumkasi yo'q, orqa tomondan ko'rinishi. Aka, orqada mashina turibdi, shuning uchun polini ko'rsata olmayman. Poli bilan chokki qanaqa shep? Nimasi? Poli chokki chotkimi? Hamma uzun. Hamma yo'q, uzun. Xo'sh, 8.5 ming narx kam ko'sti bor menda buni xohlasa shep? Tushib beramiz 8. Tushib berasiz. Bermaganingiz qancha bo'ldi narxga bugun so'ramasa? 28 so'rayapti aka. 8200 ga beraman deb. Cho pul qilib beraman o'zi. Ha, akalar. Tushib beramiz 8. Tushunarli. 82 ga nima ajrana qilib beradinglar pulni aka? Ajrana qilib beraman, 5000 beradi. Ha, 5000 berib olgan ekan o'zi, kelishilishlar 82 bo'lgan ekan, pul qilib beraolmayapti, qaytaryaptida. Tushunarli. Telefon nomeri aytib qo'y. 93lik. 690 11 65. Charchama, savdoingiz bersin aka. Xo'sh, kimda Damas bor yana? Boyga sizdan emasmi bu? Ha, bu ham shepdan bu. Yillatchi buni. 17. Maloshnik, akalar 2017. Kraskachi bu. Bittikdi joyda yengil petnosi bor, ha? Probeg qancha? 132 ming. 132 ming akalar probegimiz bor. Xo'sh, nimasini so'ray yana? Qani saloni bitta ko'rsatib qo'yaychi? Chixollari bor ekan-a, qizlarilash. Aka, linoleum qilishdi salonga mana, linoleumga ko'rinishlar, lekin poligi yo'q ekan. Siniyamizga chixollar taqishgan. 126 ming. Probegimiz bor avtomashina. Afshkalar qo'yishdi. Nima? Nima? Kanalingiz. Kanal pul to'lamayapti, aka. Akalar, salon qismi. Chiroqli patrullar ko'chalarini tortib qo'yishdi. Siniyamizda chixollari bor. Holatlari. Xo'sh, narx qancha buni, boy aka? Shep 7800. 7800 dollar akalar narx nova aytilyapti. Qimaga bo'ldimi bermaganingiz bugun, shepim? Bo'lyapti, savdo bo'lyapti hozir endi. Savdo bo'lyapti, sekin-sekin. Buni ham varianti bormi? Bor, bor, bor. Mana buni ham bankga beramiz. Bankga berasiz buni ham, ha? Telefon nomeri ashi. Ashi telefon nomeri. Agar telefon nomeri aytib o'tildi. Xo'sh, 15 ham bor. 15. Aytib qo'ying buni ham, ma'lumot berib qo'ying, maloshni. Maloshni qayman, toza, moskovka zo'r. Xo'sh. 157 ming. 157 ming degani. Bitta petnos bor, qaysi joyda? Agar obunachilar uchun to'g'risi petno qayerda desa, ashirga borib ko'rsatib kelaman, mana. Mana shu yerda petno bor. Moshina Andijon shahrimi o'zi bular? Ha, moshina Andijon Asaka. Andijon Asakani aka, xolar avtomashinasi. Balonlarni ko'rsatib o'taman. Anovi motorlarga javob desa, buni ponga. Moskalarga motorlar zo'r. Ichkarida sharoit zo'r va choylari bilan, joylari bilan ekanda. 157 ming akada probegi bor. Gap isboti bilan. Xo'sh, shtiriga qancha edi bu? Shtiriga 700 ming tepasi. Agar 7 ning tepasiga yursa berib urar ekan. Yaxshi. Xo'sh, buni orqasida mashina zo'radigan polini ko'rsatib qo'yay bitta. Ya bismillah. Qaniychi? Mana akalar, salon qismi. Ha, aka, kalonka bor demaysizmi yoshlar uchun? Bor, bor kalonka. Kalonka ikkita kalonkasi bor ekan. Salonda. Salonda mana akalar choklari. Pollari yaxshi. Xo'sh. Qarang, amak. Mashinaga bitta bo'ladigan narx ayting obunachilarga. Beraman deganingiz finishini aytib qo'ying. Bo'limi 70 ga beramiz. 70 ga berasiz, xudo xolasa. 70 ga beramiz, xudo xolasa. Telefon qilish bo'lsa, bankga ham berasiz. Bankga ham beraman pulni. Akalar, ajdaniyachi ajdaniya bermaysizmi? Yo, ajdaniya yo'q, bankga beraman. Bankga berishlari mumkin. Telefon nomerini qaytarib qo'ying bunga. 93 690 11 65. Qarchimi, savdoingiz bersin amaki. Xo'sh, davom etamiz. Qaysi? 18 qaysi biri? 054. 054. Ma'lumot aytib qo'ying, shu turgan joyimda amaki. Yilichi uni. 19. 19. Ikkita joyda kraskasi bor. Probeg qancha? Probeg 80 ming.
Agar probek 80 probekimiz bor ekan. Narxi chi? 7.5 Agar 7.5 ming kam ko'sti bor ekan. Uni ham variant nima berasizlar? Bank berasizlar buni ham. Uni ham bank berar ekan. Ishtiriga so'ragani qancha bo'ldi? Avak shiromasa uni. 18 da. Yo'q, u ham endi savdo bo'lyapti. Endi bo'lyapti. Endi chiqdi. Yaxshi. Savdoingiz bersin, charchamanglar. Telefon nomerlar aytildi aka, xo'p. Davom etamiz egalaridan so'rab-so'rab ketilaveradi. Xo'sh, qani bitta pastki qatorga tushaylik-chi, bu yerlarda nima gapki? Takam qo'lini chiqarib turibdi-ku. Xo'sh. Assalomu alaykum. Qachonki qo'shib qo'yamiz YouTube reklamaga? Nomerini ochib qo'shib qo'yardim. Mashina nomerini qo'ymoqchimisiz? Ha. Bunda qo'ymayman. Aytsiz bo'ldi. Qo'yma desiz bo'ldi, qo'ymayman. Agar nomerimni qo'yma ukam deyilyapti. Mana. Bunda yonboshda olamiz ekanda. Balonlar menimcha yaxshi holatda. Balonlar yaxshi holatda. Yilichi buni. 18. Kraskamiz? Kraska bitta mordada bor. Mordada, ol tomonda. Akalar, mashinalarda kraskasi bor ekan. Necha foiz deyim? Burchagi toza. Burchagi toza, old mordada bor. Bu turgan, ko'cha turgan joyda. 2% kraskasi bor. Yaxshi, tayirovka qipti bunga hojaga chiroyli qilib. Shunga chiqmaganmisiz? Shunga yo'q. Xo'sh, yana sirlarni aytib bering, plus minus sirlarini. Cho'tam. Qachon? Pullari bor, pultlari 162 ming yurgan. 162 ming yurgan. Mos zo'r. Most kalıpki hala öyle zor. Yaşşı, akeler pasta polik taşaşıptı, linonim kılışıptı. Kalın kaçaları bor. Peçke meçke hemen yok çöt, işte bir hafta. Hoş, bu tamam açık görünüşte. Çikol yok o kendilegin ha. Çikol yok müde var. İyi, abi nasıl müde? Ana bu mesela akeler. Yaşşı yapar şeyler. Çırak öp çikollarını hem üyden abi erken hemen halatları. Maşına kadar verdik yazı? Maşine anca. Yılın ne çiziriz? 18. 18 polikleri var, yaşşı halatta silinlerimizde. Çikolları yok. 18 Andijon şahrin avtomashinasi. Polni bitta ko'rsatib qo'yaychi. Xo'sh. Ya bismillah. Buni poli bilan chokki qanaqa ekan endi? Mana. Choklari, bu tomon ko'rinishlari. Aslaridan qani bu yog'iga linonimlarni urib qo'yishgan ekan. Boyaga narxini aytib qo'ying endi buni. 7600 ga beramiz. 7600 kami bormi undan ham? Tochkasimi, finishimi? Akalar finishi 7600 dollar deyapti. Anjonga berasizmi variantga ishonarli bolalarga? Beramiz. Ishtiroqga to'lga. Faqat naqd yegan. Telefon nomer? 93li. 249. 00. 00. 10 telefon raqamlariga telefon qilib yuborsa. Yo'q qo'yaman. Yo'q qo'yaman. Savdoingiz bersin amaki, charchamang. Agar avtomashina yoqqan bo'lsa, telefon qilinaveradi. Obunachilar like bosyapsizlar, ish qilib, sizlar uchun xizmatdaman bugun, oy. Yugurib, yelib xizmatlar qilyapman. Ana akam chaqiryapti. Mana nimanday qilyapti, ol deyapti. Значит, uni olish kerak, aka. 22 yil. 22, kraska. 30 ming yurgan, mo kapalagida bor. Qolgan joyi toza. Gap isboti bilan kapalagida bor. 30 ming yurgan dedingizmi? Ha. 22. Xo'sh, old tomonda ko'rinishlari. Punkt, not, video, hamma yo'qlari bor. Yo'q-e? Aka mehr berganmisiz bunga? Hurmatli obunachilar, bir narsalar qilib tashaganman deyapti-ku. Xo'sh, mana, ashkola qilishibdi. Salon holatimiz. Signallarimizga kojalar bor, chixollari, poligi bor, linonim qilingan. 30 ming gap isbot bilan bo'lsa-da, mana, shunga qilganmisizmi aka mashinani? Yo'q, shunga qoldi. Ovozim qaytib kelyapti juda, nimadan bu? Quloqingdan nima deysiz? Agar shubkasi yo'q ekan. Salon qismi tepada ham chiroy qilib stoykadan boshlabsizlar-da bu yoqda? Ha, ko'chalar qilishdi mana akalar. Bu tomon ko'rinishlari. Bo'lni salon. Sizga nima yotibdi? Prosta yotkizib qo'yadigan. Xo'sh, poligi bor, linonim bor. Kerak yurganmi aka mashina? Yo'q, kerak yurmagan. Oldiga ham o'sha salon qismi ko'chadan tashlab qo'yishibdi. Xo'sh. Aka 22 bo'lsa buni mo'sidan gapirib bering, qanaqa mo'sidan ovoz boshlab qolmadimi? Ha boshlanadi. Teha. Mingga odam bilan Lacetti nimayi bu? Damas nimayi? Nima deb aytasiz yaxshi? Ha, prosta buni 7 odam sizlar. Bunga 7 ta. Prosta ismi boshqacha deb qo'ying. Agarlar zarnivit kamerasi bor. Yo, yopiq-ku. Ha, qattiqroq aytish kerak edi. Agarlar qattiqroq aytish kerak ekan. Ana salon qismi. Mana kapotga ham mana qilib ko'cha tortib qo'yishibdi. Xo'sh, choklari. Bu aka endi narxini ham o'ziga o'xshagan. Bu kulturni qilib bering buni chiroyli qilib. 93 kami bor deyapti. 9200 dollar kam ko'sti bor. Xo'sh, variant bank Anjonga. Bank bo'ladi variantmi? Agar bank qilib berishlari mumkin, variant yo'q ekan. Telefon nomeri aka? 94-159-0333. Charchamang, savdoingiz bo'lsin aka. Damas Deluxe deganlardan aka syomkasini qildik. Xo'sh, hurmatli obunachilar, nima gaplar, nima so'zlar? Qaysi tomondan so'ray? Egasi boridan, egasi yo'qdan hojaga qo'shib qo'yaman buni. Sizdanmi? Yo'q,
Egesi yok. Koşup koyamız mı? Yeni netçi maşinamızı. Yigirma tayin öfkelerini koyup su bünge çırağılıklı mı? 13 yumuşak balon. Bana 13 yumuşak balon. Kalpeleri var. Yigirmançı dediniz mi? Hı. Yigirmançı. Toza. Petin oyam yok. Eğer petin oyam yok. Öfkesiyem yok eken. Alt amandaki görünüşleri. Yigirmançı yıl Damas 2 ördek deyip koyayım. Ben de özüm. Erkeladı. Hoş. Motor işle bir atıp ben. Dostlar başlamadı, babas babas verdi. Sen ne kadar? Doğru. Uyardan söylemeye koyayım mı? Doğru. Eğer kalp gece yapıp uyardan söylemeye bırak çıkayım. Prebekçi. Aga hala 66 bin prebekimiz var. Hala yapıs kaldı mı? Poli klinonim klingen sizin yanımızda çikoller var. Sana okusun poli görmüş. Ama ek haridar mısınız değil mi? Aşağı, o mahsul oturup ben. Kanca kılı yapsın o masabın ya. Saysandır. Saysandır kalmış. Beri yaptı mı özüm? Hadi yap. Turvalı yaptım. Burunlu mahkem kısıp durun yendi. Berime genç ay gazını koşup bastı. Keç keçi durayım beri hadi. Koş akıla salon kısmı. Yaşı. Kaneci bu tamam çünkü bu tamamdan ne yapıyorlar? Siz oturun ya. Ben size alak vereyim ben. Sizin açık kolları bak. Oo bu nasıl ki yapıyorsunuz? Siz yiyor mu Rusya'ya degiler ki? Rusya'ya degiler ki kendisi oranmaz. Yani ne açık olur olsun. Ana o mesela. Variyat birası misafirler ki. Misafirler ki variyatı bu. Gelişilgen halette. Hayır öfken ayeti bittim. Hoş kaneci bu yağı ki. Hala gene polları. Şimdi yigirme yıllarına ayeti bittim polli. Şöpüm nargın ayeti yiyelim onu şuturu ki. Hakkı 8 kendi bor bir yap. 8 mi 8 olur kamp üstü bor. Variyant kança birden çıkardın? Yarımını. Yarımını verirsin. 4000 dolar mı? 4500 dolar. Hakkı da 4000 dolar pulu bor ki bana. Ne çay ki? Eğer 4000 pulu var ki, yani daha önce soft koydum, 5 ay geçe nasiyası var ki. Bu da olası telefon kılın oraya. Telefon numar, hoca ki? 90'lı. 572-28-27. 572-28-27. Çerçeve, sağ da o izbirsin. Hürmetli abunatçılar, şu joyda videoda yakınlıyor ben. Üye ketiş, üye kaçış vakti buldu. Sıla bilen, bu da olası hayalleşemeyle ki uzaklaşıyor. Orada hala çötki videolar olamayan cakka cevap. En çötki nahnoğullar, en arzolarını. En holat çok gidiyor mesela o da olası olamaz arkadaşlar. Bir tane like bas, payımız kek balı olsun. Like bas, kıyınmaz. Gel tek günü like bas. Şöyle. Sağ olası, salamat olası. Reklamı getirmek bilmesi arkadaşlar. Reklamı anı pürüge. Ben de bugün Ancan'a bağırdık. Başka külleri Namen'e, Farhan'a, Toşken'e hafta başına bazılarına bağırıp sömgelerde kılarız. Arkadaşlar, fakat bozorda yürüyüşümüzü sağlayayım sizler. Fakat sizler için bağırı sömge kılarız. Etibarlıge namaş etmemiz arkadaşlar. Negatifler, umuyorlar uzağı olası çerçemeyle. Matiz katarı cancel böyle yaptı ortalar. Bering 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 yok. Bering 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 bering. Karoçu vapşi. Hoca kendi özmaş etti. Ulan sen de canım maşına bazardağımız. Cigarlar huda olası sparklardan sarı kursat hemen. Maş sorup sorup etip et uğramen ruhsat vergen olağımız koyanlar kolu uğradık. Pattane tola batırış uğradı. Sizlerden her doğum dek like basıp bu işe isten çıkmasın. Kanalga abone bölüyor. 600 binge kadar kit yapız. Basın gizler gazına kere. Videonun başı dahşat buladı çünkü. Köş çay, kara çay damla boylar eker. Yesi çay köfü en bol uğrat. Andijon damız cigarlar. Yakşembe 19. Noyabr. Doğlası hazır sekin başlayalımız. Hoş bir yemekken bunu? Neçi bunu yiyle? 15. Kras kras kayırdı. İkide kirilo da borakken, eşigi de borakken dostlar. Ozun Zavatsköy diske balonu da turptu. Yürgen'i kançaki? 135. Ozunki halon. 135 bin yurga metan gazı var. ABS tormozları hidrolik kasını görüyorsun. Kaldı ki maşını? Akan özlerin namı deyken, dehkonçlu deyken, Andijon şehirden misiniz? Andijon şehirde maşinası, akalar. Salon hüküm degenler gemene. 7'de polik, pozitse 2, bar, sidenye, rulge, çiholler dostlar, Louis Vuitton. İçki salon, patalki, stoklarını hem görüyorsun, holatların. Tanrofkar, bugün dostlar hafta maşinaya. Salonlar ya, ana halat. Yani size çoğu gaz otkizadıgın şilenkeler ya burakın. Hake teknik halat kanı kabunu, motor, hadda boy, karopke. Haladı mı inadı ya? Haladı dostlarım inadı. Tut teşi mi? Tut teşi çünkü metan gazı borat kendik, çokları bana sarıge görünüş halatı. İçki salon patal ki dostlar, bu tamamen hem görünüşü. Kanca bunun arı? 79 kambor diyor. 79 kambor. Variant kebir asım. Barter bankçı. Barter damazge bana ki. Damazge barter bu. İli yenge damazge kendi. Bozor kanca kıldı? 74 kambor. 7400'ge dostlar berilmaptı. Telefon numarız? 99'li. Aha. 100.
100 10.75. Agar murojaat qilib, aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. O'zining egalaridan deflektorlarini o'zgartirib qo'ygan-ekan. Yili yangi pozitsiya 2 gazi bordan. Bemol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Kirasizlar toza, bir qarich 5 ming so'm bor xolos. Yurganichi? Yurgani 340. Tekshirtirib olaveradi kraskalarni. Bemol, liboy 340 ming yurgan do'stlar, 2011. Motor koreyskiy ekan do'stlar, metan gazlari bor, gidravlikasi bor. Kimi bu? Pozitsiya 2 balonlarni ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Agar salonni ko'ringlar bitta, linonim, agar puli yetdi, tarpetcha, ichki salon, patolog qismlari. Stolgarimiz ko'ryapsiz. Motor hadovi yaxshimi aka buni? Zo'r, hamma yeri zo'r. Benzin gaz yuraveradi? Benzin gaz yuraveradi. Hadi oylar hamı yokken zor deyordu, balonlarımızı korup durursa. Korku tamamen tanirovka yapıp koyuyken dostlar. Anasılar, hafta maçta. Kanca bunun arı? 6 yarım, ötü bir ağımız. Variantke bir ağızım? Yok, variantı banka bir ağımız. Bartır. Bartıra mı olur ağabey? Bank ne çıkıyor çıkar denildi? En kâmi. 50 milyon olur ağabeyiz. 50 milyon olur ağabeyiz. Ya gidip de bir 2 milyon pulu basa çıkıyor artıken de. Çıkıyor ağabey. Hazır. Ne oldu ki? Siyomge kuvali. Nomer de ettiniz mi ki? Nomer 93'lik 191 22 99. Bozar kıldı mı bozar? Bozar kıldı ya. Neş bu kıldı ya? 5 yarımda tepeyem görü yaptı. 5 yarımda üstü deyem görü yaptı dostlar. Telefon kılıp paket uğrası. Hakar müracaat kılığımız alakaya çıkıp like'ı basıp gümbüllet uğrası. Çünkü adliyeni de yılı neçi bunu? 15. Kraskası kıyırdı. Sanırdan katken az 30 faz kraskası var. 30 faz kaltagi çi kaltagi. Oldu orka yön boş. Pistoletlari deb qo'yadi-yu, yaxshi makullar ham. ABS to'rimizi bor do'stlar. O'zlar bilasizlar ABS nimaligini. Motor, Toshkent motor gazlari bor. Yurgani qanchaki? 530 ming. Motorni rasxodchi. Motorni yangi qilib qo'ydi. Hadovlari chaki. Korobka ham joyida. Aka, Matiz keyingi qismda olyapman-da, hozir Sparkda. Pozitsiya 2 linonim qilamiz, poligi bor. Kalotka qanaqa u, aka? Almashtirdingizmi? Salon, stoyka, kalotkalarini ham yangilab qo'yib, eskisini ham beramiz, siz uchun. Kerak bo'lsa agar. Va orqalari mana Spark. Orqa tomondan tonirovkalar qilingan do'stlarim, temir metan gazlari bor, choklarini ham ko'rib turibsizlar holatini. Ichki salon patalki holatlari bemol murojaat qilasizlar. Boyaka qancha bu? 6.5. Variantchi? 3000 bo'lsa variant beraveramiz. Necha joyga berasiz? 1 yilgacha beraveramiz. 2500 dollar, 3000 pulinglar bo'lsa, 1 yilgacha variantga gaplashamiz akalar. Prostoy berasiz endi? Ha? Keyin aniqlab beraveramiz, rozimdan qolamiz. Bo'ldi, tushunali. Nomeringiz? 90lik 254 77 72. Bozor qancha qildi buni? 28 qilishyapti. Bo'ldi, aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling, tinch bo'ling. Akalar, davom etamiz sizlarga Sparklar qatorida. Qaysi bir aka? Avtomatdan bitta ko'rsating. Assalomu alaykum. Nechalarsin tinchmis? Opaxonlar ham so'ragandi avtomatdan. Mana opaxonlarga spets akas. Yili nechchi buni? 15. 2015. Kraskachi? Kraska 50 uya buyoqda chiqadi, oldi orqalari butun. Oldi orqalari butun 50% atrofida chiqadi. Yurgani chaki? Yurgani 203 ming. 203 ming yurgan, ABS-lari bor, koreyskiy motor, propan, gaz do'stlar. Mejgar putlari bor, balonlarimiz ham mana sizlarga ko'rinishi holati. Bemol telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketasizlar do'stlarim, murojaat qilinglar. Avtomat, chexol, bar, tarpetka, ichki salon, patalki. Javob aka, motor, hadovoy, korobka, xijolata. Bu necha? 1 yevrami? 2 yevro. 2 yevrami? 2 yevro. Sidinasi simaydimi? CD'leri isiydi dostlar, yani oldu da iki de CD'ni isiydi. Benzin mi? Propan gazı var hakem. Narhı kança? 7000 lira. 7000 kamı var. Variant? 5000 pul olsa 2-3 ayı yapılarsak olur. 5000 pul olsa 2-3 ayı yapılarsak olur. Barter, bank? O, barter var, banki yok. Bazar kança kıldı buna ki? O, 66 kıldı. 6600 kıldı dostlar, berilmedi. Yani da yine bitti dostlar, dost durup da. Yılı ne etti bunu? 12. Kraskachi. Kraskada 30% bor. 30% 40% bor do'stlar, undan ko'p chiqmaydi. Avtomashina mana sizlarga. Bu Toshkent motor ko'rayotganlardek, gidravlikalari bor do'stlar, gazlari bor. Yurgani aka? 296.
296.000 balonları arasındaki dostlar görünüşü. Hani dostlar bugün ortaya salon dostlar, linonun klamız poliklere var. Monitorlar da ornatıp koygan. Bunu pulu kança? Kami yok ha bu neyem? Hala, teknik halatı da. Yok, yürüyüş duruş kanaka bunu. Motor hada boylar, kamçılık yok. Motor hada boylar yok. Bozor kança kıldaki bunu? 6.000 kıldı. Bu neyem variantı biraz? 4.000 bu süre oldu. 6.000 kıldı dostlar, bunu variantı biramız. Variant nakti yaplaşı oramız dostlar. 4.000 pulu borga sizlerge yana bitti akar variantki Spark müracaat kılıyor aslar. Telefon numarınız neçiydi? 99'lı 530 33 43. 33 43. Akılar hop gitmemiz. Bu yan, bu yan variantki. Neçi bunu ile akı? 11. Karaski kanaka? 25-30% kapot kirli ama artık. Karaski motor 3% 25% 30% karaskası bor. 11. Yürgeni ki? 32.000. Bunun şokı bular şekilde yok mu bu? 3. payısı dostlar. Reflektörler kuru yapsalar, monitorlar borcu geldiler. Avtomaşine korunuşu, tavlatı. Pravlenye bakavoyduki bir yerde hakeler. İçki salon. Arka tamon patalki kısımları, çihol korunuşları. Hamması cavacı oldu. Ne be kemçiliği bor mu şimdi? Motorda, hadavoyda, karopkada. Hemen yok çotki. Hemen yok dostlar çotki. Ben sizler yaptım işini. Abiyazı var dostlar. Üçüncü payısa da çünkü bu. İkini 11, 12, 13'larda abiyazı bulmaydı. İkinci payısa da ortalı. Çünkü üçüncü payısa 11 bulsayım, 12 bulsayım. Buna da muamması yok. Değil mi o? Uzun klorası. Demir metan 65 talik. Salonları çoklar. Kança bu? Beş yarım gibi bilmem. Beş yarım gibi bilmem. 6.000 kâmi bu. 99'da 521, 52, 59. 5.525 dolar geç birazsın. 6.000. 6.000 birazsın. Bunun kâmi yok. Malum bor koyun bor geç. Peki. Ver orası. Ben. Böyle ki bazarı izlersin. Dostlar telefon kılıp alakaya çıkıp. Hop bir tane sizi olacak. Klaslar sizlere yine bitti Spark. Oppo'dan dostlarım görürler yine bitti. Akamızdan hazır sorayım ben yıllarını, ne mi yap, ne mi söz, çö, paçomdum. Yılı netçe? 2014, birinci payısı benzin. Kraskası kanakı? Petno bu, kaç yürge? 68.000 yürge. 68.000 yürge ne kendi dostlar? Özünü kimi? Ne var maşına bu? Hayırdaki? Ne oldu? Yo, 68.000 yürgen benzin. Hake teşhirtirişi yaptı mı? Cevabı? Teşhirtirişi yaptı eğer cevap birinci payıysa içki salon, patalki kısımları, görünüşleri. Oy ey! Motorları bir de kursatıp koyasınlar gen. Az yürgende. Balonlar hükümdekiler gen. Sergi balonları. Balonları, görünüşleri. Motorlarımız taşkin motor. Bitti görüp bahasını görürsünler. Yapıyor. Telefon kılıp alakta çıkıp gidiyor aslar. Orka tamamını çökemde genler gibi bana sergi orka tamamlarından görünüşleri halat. 14 İzmir'li ne? Kulva gen. Pulu kança bu ne? 7.5 kem bu. Variant banka açı. Borlu ya abi benim lan. Açı. Açılmaz. Yaveniz kraska ödüyor orası mı? Açılmaz. En tozadır ha ki kraska az toz eken bir de pet nosu var eken. Bozor kıldın bunu bozor? Yok bozor. Elini etecek ya bu. Unutma. Kulu ki? 7.5. Nömeriz atıp koyun ha ki? 91'lik. 161-50-80. 91'lik 161-50-80. Hake bozor izbersin. Tozasıdan bıraçışke oz yürgenliden dikenlerdeki birinci payısı. Hop getip haydap gazını basıp eker mini bir uğraşlar. Basın gizler. Neçi bu neyle? Kraski açı. Oldu kriyle uğra borakken dostlar. Avtomat karopkiyken. Bir yarı avtomat. Yürgeni kanca bu nake? 234.000. Pulu çi pulu? 77.000. 7.700 eker kem var. Variant barterge biraz. Barterge variantı yok. Ben size bir şey tamam mı? Bu oldu. Cihan haz boraman. Kaçsızı ki nake? O 7.000. Bunu yılın etçi? 15. 15. Kraski açı kanaka?
Puluchi. Bu ikinci payısı. Kraska toza. Pulu yetti. Hey! 7500 ot beramiz ukam demoqda. Murojaat qilinglar, stalnoy suyati. Gazi bor-a buni? Bemol telefon qilib olib ketaverasizlar. Qaysi yana? Ikkalasi. Aka, variantga ikkalasini berasizmi? Ikkovini bankga berishim mumkin, 3-3,5 ming puli bo'lsa. 3-3,5 puli bo'lsa bankga beraveramiz. Bozor qancha qilyapti endi mana uni? Uni 7100 qilyapti, bermadi. Nariginichi. Bo'ldi, nomerni ayting. 94-101-45-40. Molim bor, bir haftaga, ikki haftaga sotib beraman deganlarga arzaniyasi bor, a? Molni buqasini sotib yuborgan. Oh, o'zingiz olib qo'ymaysizmi? O'zimizda ham qolaveradi unda. Ha, qishda boqib qo'yasa bo'rdaqlar. Teray, teray bo'lsa ham, mol qo'y bo'lsa ham olib ko'ramiz, bratishka deyapti. Qishda bozordan tashqari bekarchilikda boqib ko'ramiz, ya. Bemol telefon qilib olib ketaverasizlar, aka. Murojaat qilinglar. Kraskachi. Kraska toza. Faqat shuni almashtirganmiz. Kapotmi? Ha, kapot. Boshqa qo'ygansizlar? Boshqa qo'yganmiz, aka. Hop, Toshkent motor do'stlar. Gazlari bor. Pasaytiring endi. Buni pasaytirib qo'ying. Akkumulyator qo'ydik, aka. Akkumulyator yangi qo'ydik. Motorda jitcha ham rasxod yo'q, aka. Yurgani qancha buni? Yurgani 330 ming yurdi, aka. 330 ming yurdi. Qayerdagi mashina? Izboskan Paytax degan. Izboskan Paytax. Xadamoy karobkalari, aka. Ideal. Ideal. Ideal o'zimizni mashinaniki do'stlar, dehqonchilik linonim qilingan polglari bor. Pozitsiya 2. Maytafonlar ko'ryapsizlar do'stlar. Ularni qo'yib qo'yganmiz. Orqa tomon patolog. Nimani? Nima qo'yganmiz? Samuferni. Qolami? Qoladi, qoladi aka. Samuferlarni qo'yib qo'yibdi akalar. Bog'lasa, mexni jo'natib ekan deyapti orqalari mana sizlarga ko'rinishi. Qancha deyas buni aka? 7200 ot beramiz. 7200 ot beramiz. Hoppa. Bozorchi bozor qancha qildi? 6500 beryapti. Akalar, bermayapmiz. Necha dizelini? 12 Toshkent motori. Yashirdi 6000 ni yurmaysiz. Kraskasi bor dedingiz, u kapot almashganingiz. Hozir toza aka. Eskisi nima qilgansiz kapotni? Eskisini shu sotganmiz. Berib qo'ygan ekanmiz da, aka. Bekar bergan ekansiz-da. Ha, holat o'p qo'ygan ekan. Bo'ldi, telefon nomeringizni ayting, aka. Aka 93-lik. 93-lik. 090 090 90 13 13. O'z nomingizda ham mashina. Bo'ldi, sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilamiz, aloqaga chiqib olib ketamiz. Davom etamiz, davom, davom, davom. Продолжаем. Tom же духе. Asosiy joydan hozir chiqib, sizlarga joy yetmay qolgan, sig'may qolgan spaklarni ko'rsataman jigarlari. Mana buni yo'lag' bo'ladi. Kirdi chiqdi yo'lak. Mashinaga ham vaqt kelsa, agar spark to'lib ketyapti. O'na. Anjon bulog'oshigacha ketyapti agar. Xullas, ketdi. Chile. 2013 yana bitta stalnoy do'stlar. Kraska qayerda bor? Kapot yanimda bor. Aha. Oldi kapot yarimda, keyin krilosda bor. Yurgani 143 ming. Motor Toshkent, gazi bor. Motor rasot yo'qmi? Xadavoy korobka benzin yuradi. Benzin gaz do'stlar yuradi. Xadavoy korobkalari ham joy-joyda. Salonlarimiz oldi tomon, orqa tomon tashqi ko'rinish mashinasi do'stlar. Telefon qilib olib ketaverasizlar va bu tomondan ham mana sizlarga linonim polik chexol pozitsiya bir do'stlar. Ichki salon patologlari stogarimiz ko'ryapsizlar do'stlar. Bemalol murojaat tonirovkalar ham qilingan do'stlar orqa tomonga. Va bu tomondan ham mana sizlarga ko'rinishlari holatlari. Bemalol murojaat qilinglar do'stlar. Avtomashinaga. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Temir, gaz akalarim. Puli qancha buni? Ha, boy aka. 6000 kam bor. Variantchi? Yo, aka. Barter bank. Yo. Bozor qancha qildi? Bozor beryapti aka. Qildimi bugun? Bugun qildim. Nech bo'ldi? 5-3-5-4 qilyapti. 5.5 tepasi 5.5 berib yuboramiz. 5.5 tepasi 5.5 atrofiga berib yuboraman ekan demoqda. Telefon qilib, aloqaga chiqib, do'stlar, olib ketaverasizlar. Telefon nomeringiz nechchi aka? 99. 520. 520. 82-69. 82-69. Sog' bo'ling aka, ozoringiz bersin.